Şinjanның janubiy qismi qadimdan tortib suv qiz, o'l yig'in kamchil rayon. Aytishlariga qaraganda, nihoyatda uzoq yillar ilgari Qosim Bakka degan bir odam bu yerda tunji ko'lni qazgan ekan. Shundan boshlab ko'l suvi tuproqni namlab, zaminga umid berishlab, shu zaminning avlodlarini beqib kelgan ekan. Keyingilar minnatdorligini bildirish uchun uni Bakka ko'li deb atashgan ekan. Yana bu joy qumliqning chetida bo'lg'ashqa, kishilar uni qum quyruq kenti deb atashibdi ekan. Sirtqi dunyo 90-yillarga qadam qo'ydi. Shu qadimiy ko'l suvi bağan siri ozlab, qurtlab ketdi. Biroq uningga tayinadigan qum quyruq kentidagilar bağan siri ko'paydi. 90-yillarning dastlabida markazdagi bir rahbariy yo'ldosh Şinjanga kelib tekshirish o'tdi. U qansiq ko'l suvidan bir yutum ichgan chog'da qattiq hasratlandi. Shuning bilan noiti tezlar zo'r mablag' selingan suvni o'zgartirish qurilishi Janubiy Şinjangning keng zaminida umumiyuzlik boshlandi. Biroq chat qaloq qum quyruq kentidagi qarindoshlarning quduq suvi ichishi uchun bu qurilishni tezlikda bitirishning nihoyatda qiyinga turtaydiganligini ilgari hech kim o'ylamagan. Bizning hozir bayon qiladiganimiz mana shunday. Ayşehan, kendimizden çıkart ha? Nakol. Mana. Namazı verip gelek. Ornanlardan sonlar var. Texçi ornanlardan sormasılar var. Tez bolanglar. Su ekilanglar ha?
Hepsi şunu demem. Ben bana yerim. Xeyrin sakın tutuqsızlar. Men sizlar bilan pullaman. Canım balam. Men sana chiroyli bir do'st. Keysan cho'qim yoshidi. Kim bu? Bichara kızım. O do'ppini kiydirib qo'yadi. Cho'qim yoshidi. Kızım bu do'ppini kiygan bo'lsa, cho'qim yoshadi. Kızım bu do'ppini kiygan bo'lsa, cho'qim yoshadi. Vallahi yaxshi bo'lib qoldilar. Nusret! Hey Nusret! Sağ ol. Çepi to'xtatsin. Ma'qul. Meni taxlab turibman. Siz qaytib keldingizmi? Qaytib keldim. Xudo qiz atrofidagi jangdujanga nahiydan kantimizga bergan trublarni kechilab etganligimni deb qo'yim. Ularning texnik xodimlari bilan kurashtirishni boshlaymiz. Sidiq, hamma oilaga suv turbisi o'rnatamda. Kantimizdagilarning hammasi rasmli pok suv ichalamdi. Men bo'ldingiz. Chiroyingiz boshqacha bo'ldi. Nusrat. Zodi men bo'ldingiz. Akilak. Men ko'taray. Mendan ranjib qoldingizmi? Yo'qay. Ranjimadim. Yaqinda beri mendan qochadigan bo'lib oldingiz. Bunda bo'lishni xohlamaysiz. Mening ko'nglimni texnik tushunmay o'tamsiz. Undaq demang. Kechda quduq qazg'uvchilar bilan birga bo'laman. Amangul bilan birga berib o'tirib keting. Onam meni kechda talog'i chiqib qo'ymaydi. Said akamga o'zim deyman. Mayli. Kechda ko'rishaylik. Tağam hamamla teşvikmi? Yakından beri quduq yusatırtık bağmadın mı? Faqat mijazim yok. Men boldum? Bilmedim. Qo'limda mağdur yok. Hozircha. Xeyli yaxshi. Shundaqmi? Mening har kuni quduq qazish atrofdagilar bilan birga bo'lg'im bor. Undaqda beriver. Birga tamoq ichsagi, hikoya anglaylik. Televizor ko'rsatib bo'ladi. Bugun cho'qim borgina. Sal turib seni o'zim to'lib olaman. Ma'qul, sal turib ko'rishaylik. Xo'shamsa? Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hurmatli Samatxon hojam, obdan turdingmi? Ondan turibsiz, salomat turibsiz. Yigit, sen bir necha yil askar bo'lib, mana endi yochik shujisi bo'lding.
istiqboling bor. Lekin o'zingning haqiqiy bir musulmon bolasi ekanligingni hargiz unutib qolma. Quduq qazish atriti o'zingga qolmay quduqni qazib bo'ladi. Turbularni taqqib bo'ldik. So'g' tushishdan ilgari hamma oilalarni pok suv ichidan qisaqmikin deydi. Quduq qazish, qazmaslik sening ishinglar. Lekin Sidiq, sen yaxshi uyning bolasi. Qosim bobkoning nahirsi. Beshingga bir narsa kiymay, masjidning va cho'nglarning oldida menib yursang yaxshi bo'lmas. Mana endi haqiqiy musulmon bo'ldim. Samatxon xo'jamga rahmat degin. Rahmat Samatxon xo'jam. Allohga rahmat degin. Sa'daxon, xo'sh. yoki shujisi bo'lgan o'g'lingga dodiliq suputing bilan shuni deb qo'yki, biz azaldan optop ko'rgan suvni ichganlar, kun ko'mgan suvni ichmaymiz. Bundoq suvni ichsa boshqa baloyi qazo keladi. Shundoq. Hurmatli Samatxon xo'jam. Bu deganlar qamlashmadik. Hozir ko'lning suvi maynatlashib ketdi. Uni hayvonlarmi, odamlarmi ichib olsa, cho'nglar bilan so'zlashganda adabliroq bo'ldi. Men Sidiq, kanatimizda qabristonlikning oyog'idan quduq qazishga rozi bo'ladiganlar ko'p emas. Optop ko'mmagan suvni hargiz ishkili bo'lmaydi. Sen kentimizdeki yoshlar bilan birga ahmoqlik qilma. Bu ko'l bo'lmasa, burunqi 5 uylikdan hozirgi 300 uylikka ko'payamdi. Assalomu alaykum. Dadam haramdan ekkagan zamzam suyini men mushu ko'lga to'kkan. Bu ko'lning suyini maynat desanglar, qudratlik Allohga shakkal to'gan bo'lasizlar. Shundaqli menga shakkal to'gan bo'lasizlar. Samatxon xo'jam, men Sidiq, Samatxon xo'jamning men bilan maslahatlashadigan ishi bor qiladi. Men kirib chiqay. Musa aka, biz kendi hayatlar yig'ini ochimiz deyishgan-ku. Men xo'jamning uyiga avval kirib chiqay. Sidiq sana deb qo'yayki, qum quyruq kentida cho'nglar bilan kengashmay turib bir ishni vujudga chiqarish tas. Nusrat, men bo'ldim qizim. Hechnim bo'lmadim. Hadi men bo'ldim deyman. Hech qizi yo'q. Nusrat! Nusrat! Ayşe hatta, teşkma, men Nusratni izlab kelgandim. Aman gel. Sen bir gaplar. Nima? Osma. Demacımı? Yapışmak degende, hech kim kelma. Ana, men Amangul bilan birga quduq qazishyapmiz. Hozir qaytib kelaman. Nusrat! Bolam. Bardaganligini kim biladi? Terimsir ko'raymish. Hamon bir kun chatiga chiqadi bu. Ko'rimiz ko'rsatadi. Nimaga ansiraysan? Nusratmi cho'ngib qoldi? Ular kun bo'yi quduq qizish o'rniga boradi. O'g'il qizlar aralashib yursa, xalqlarning g'aybat qilishidan qo'rqaman.
Yana kelib Amangilmi bak o'zbeshimchi qiz bo'pti. Meningcha o qiz xili ochiq yo'riq qiz ekan. O'zing bilasan, qizimiz bak totinchoq. U Amangul bilan aralashsa, balkim ko'ngli ichilib qolar. Ansirab ketmagan, ha? Teşhmi? Teştirlimi? Hey, qarangla. Hocamning uydagi ayolni xuddi Isuzod xonimlardek bo'lib ketganini ko'rmandim. Aqlliq cho'kankan. Agar bizning qizlarimizni Samatxon xo'jamdek yuz obro'yda odamga yotib bo'lgan bo'lsa, menga yaxshi bo'lardi. Voy, hech o'qilib ketmaydi. Kim bu ishlar qanday qilib ketadi, kim biladi? Hey, anladinglarmi? Uning qo'lidagi bo'ynidagi ortinchoqlar qancha? Desam cho'chib ketdilar. Rastavotlar. Shunday. Ahmet aka. Teşikmi? Ettiğenini birisini yoklap manga okşamamla. Teşikmi? Teşikmi? Ha Şeyhan, anlasam Samatxon xo'jamning ko'zi silliq qizlari Nusratga chiqdi. Ashundaq yuz obro'li odamga yotliq bo'lsa, qizlarning talibeslar. Shu emasmi? Bizning Qumqo'yroq kentida sizning qizlardek chiroyli qiz vali yo'q. Anglasam Samatxon xo'jam shahar kirib, to'yliqni ep bo'pti. Undaq bo'lsa xo'jamning uyidagi hech chiroyli cho'kan qanday qilar? Anglasam u cho'kan tug'masmish. Ayşehan singlim qizlari Samatxon xo'jamdek katta odamga yotliq bo'lsa, o'zlarini Isuzod xonimlar. Shunda. Xudoy omonat yo'lmayni topmaydi. Xo'sh. Aman. Nem bo'ldi? Birdamda qaytib kelsan o. Bamayla qaytib keldim. Boy kentlik ayollarning hammasi menga Samatxon xo'jam qizimiz Nusrat bilan to'y qildigan deyishyotdi. O shortumishlar, nima desa dalasin. Anglasam, Samatxon xo'jam to'yliqni ep bo'pti. Agar u uyimizga elchi kirgizib qolsa qandaqmi qilamiz? Hey adam, bu yerda to'la hanviqib o'ltamay, tezroq bir amal qilib bo'lmamdi. Bir necha yil kent boshlig'i bo'ldim deb, bunda qaltatqaning nim foydasi? Burun bizni uyga elchilikka kelib bog'u. Men dedim, kallang ilishib qoldimi nima? Ey xotin, qizlarning dadasi, kuyovning dadasini izlab bo'lgan, hadi bor. Nimani degan bilan qizimni u oqsoqol qiyrig'i hargizmi bermayman. Bo'ldi. Nusrat, kep qapsizg'o. Yaxshi turdingizmi? Obdan turdim. Rahmat qilib qashtiroya. Anlasam, kundan buyon mijozingiz yo'qib qopti. Ish maydonig'imi kambirim. Shunga yigitlarimizning g'ayratimi suzlab ketdi. Shundoq Nusrat. Sizni saqinib savdoyi bo'lib qolay dedim. Agar kelmagan bo'lsangiz, sizni izlab uyingiz bormoqchi edim. Qanday? Yaxshi bo'lib qolgansiz. Nusrat. Bugundek chiroyli bo'lib ketibsiz juma. Qarang sizni. Bo'ldi, rahmat. Bu suv pek tatlı ekan. Suyinglar haqiqatan tatlı ekan. Uzun o'tmay, bu quduqdan suv chiqadi. O chaqda Qumqo'yroq kentda ko'lning suyini ichmaydigan bo'ladi. Kentliklarning hammasi quduq suvi optab ko'rmagan suv deyishidi.
Ular yana Olay yana nima dedi? Aptap görmügen sonu işkenler, perzentlik olamaydı o degende akşam. Lan qarak Nusret, ben sizge şunu dep koyay. Şehirli kızla, toy kılıp, bir yıl bomayla, balılık bolup atıdı. Aptap kögen su, aptap kömügen su degen mu, gep bolamdı. Ha? Kandaksadan can diyeceğim. Bu şeytan, kız balı bilen mu, şundak mı çakçak kılışkan babu? Verip işinlanı kırınlar. Nusret. Siz hep kayıtıp geldim. qaytib keldi. Lazımlıq qurbulanımı ilk ketdi. Sen turib siz bilan ko'rishgim kelarmikin? Ay, Nusrat, tezroq kirib tamoq qilib bersanchi. Mana hozir men ishimni qilay. Bering. Yılqı, quduqning ishi zodi qanday olib ketdi? Dahbeqinglarchi, biz bu ko'lning suyini bir umr ichib keldik-ku. Ayollarmi bali yuzi ko'raverdi-ku. Navada qabristonlik yenidik quduq suyini ichsak, ayollar tug'mas bo'lib qoladi. Kalit boshlig'i, siz angladingizmi? Quduqning hammasiga tug'masning to'g'risini selib demish. Bu degan jiq tug'maslikning chorasi. Quruq gapni qilmanglar. Şəhərliklərinin həmmisi turbu suyu içidi. Ulanı balılıq bo'laverdi-ku. Şundaq sağlam çoğ olub, ali məktəblərdə oxuydu. Çət əlləgini çıxalaydı texi. Bu gapni qaysi mollam to'qib chiqdikan, men bilamidim. Ondaq desak bo'lmasmikin? Sanatxon hocam bilimlik odam. Gaplari o'rinliq. Bu quduqni qabristonlikning yonidan qasib bo'lmaydi. To'tish kerak. Bundaq qilsak bo'lmasmikin? Oğulları Sıdık'ın gepini anlap bekip bir nime deyişeyli. O çıkmaş nemini biledi, biz onu musakat demez. Bu gepinle kamlaşmadı. Nemini degen bilen Sıdık'ını yezidin evetti. Hazır kenetli başkara ortada. Seydin, senle onu yening'i tatip, kuduk kazını izlep davran süpçürdük. Aldın yılları, kölgü doğru çaçımızda, bütün kenetkiler bilen toplan çıkarmakçı bulduk. Mana bugünkü künde quduq qazını izlep yürüysen. Qasım buayning tehiçe hayat ekanligini unutib qolma. Seydin, nemini degan bilan Qasımla ailesining bu ko'li bilan sening aloqang bor. Bu ko'lda sening dadangning asbaligini unutib qolma. Sen zodi quduq qizish atritidan nima foyda ko'rdi? Bu qanday gap? Bo'ldi. Bu gaplarni kim bir narsa deyshayli? Seydin, kenetki kız oğulla her günü quduq qizish atritiga berib, televizor ko'ramish. Nusrat yaxshi bola bo'ldi, lekin hargiz yomon yo'lga kirib ketmasin. Seydinga qanday sinchaplashib olgandi? Uning johilligini qaramandigan. Lekin uning qizi Güzde gül. Şundak çıraylık. Ay, can duycançı, şu günge kalmay quduqdan su chiqadi deydi. Ne bo'ldi? Hech nima bo'lmadi. Nimaga og'ib tursa? Jondo'jon rostdan ishga kirishchida suv chiqib odamda. Ha, Jondo'jon yolg'on gap qilyapti. Sadoq yo'q, ishga kunga qolmay quduqdan cho'qib suv chiqadi. Amangül, yemiş qatsam. Buni Jondo'jonning ayoli menga bergandi. Ular 40 necha yosh kirib buni sirkaydi ekan. Ular sirkaganini men sirkab boqay.
ketding. Akram, gap qo'yay. Ay, avrasimga chiroyli ayolning chechasining chechimga o'xshaydi ekan. Rasma? Men uchun chechimni keyin cho'qib kesaytini. Bo'lmasmi kim biladi? Hay, quduq qazdiganlar mush xaritiga qarab tozamda. Albatta. Amangul, quduq suyi ichgandan buyon ko'lning suyini faqat hechkim kelmaydigan bo'lib qoldi. Qarasamlar ko'nglim elishidi. Shu emasmi, ota-onamiz kunda 5 vaqt tahorat elib, 5 vaqt namoz o'qigan bilan yanala eshak qo'ylar bilan bir ko'lning suyini ichidi. Buni o'ylasamlar, ichim bak titildaydi. Uy. Yasin, nima bo'ldi? Birisi yana to'kisini uzib o'tibdi. Quduqni qazonmaydigan o'xshaymiz. Yasin, chatoq cho'ngma. Bir nima demak ters. Motor to'xtab qoldi. Yasin, to'xtab turing. Bexatarlik qilib qo'zni ilib oling. Jira, bizning berib ko'rpa qilaylik. Ey Hasan Paçak, bu canavarın kıçınıgıça uzun putuğuyla mansan olmamdı. Bo'ldi, quruq gap qilmanglar. Bugun mening ishim oldiray. Sizlar bilan bu yerda quruq gap sotganimga mening vaqtim yo'q. Bechora eshakning jinni qishnab. Ko'ylning taqdirining qarsiyi. Ko'lning oftob ko'rgan supsuzlik suyi tursa, oldirab nima ketdi? Assalomu alaykum assalom. Fukan Sultanjon. Eriq o'stanglarimizmi qurib ketdi. Anda qamay bizga asraq bir suv bergan bo'lsangiz texmi bak yaxshi bo'ladi. Ey, Saydulloh, bu bir ishki qizga bilan bitadigan ish emas. Hay, qanday qilsa bo'ladi? Sen aqlli odamjimi? Saydulloh aka. Amangulning haqning ko'ziga sat ko'rinib, quduq qazganlarning yunda purishig'ini ko'rgan nimasi? Qildigan ish yo'q-da. Sat emasmi? Muji. Akagan turiblarni qachon o'rnatdi? Yana ba'zi materiallarni kamkan. Qanday qilamiz? Aldırmanglar. Az qoldi. Shuji! Shuji! Nima oldu? Shuji, siz quduq qizish o'rniga berib qarab beqing. To'xtab qoldi. Quduq qizish o'rnida ekani, o'lni kelib mashinasi to'xtab qoldi. Ya'ni kim buzg'unchilik qildi? Shuji, men buni bilamadim. Endi qarab birim deymansa. Asta. Qani olma. Qani, asla. Elisla. Gap qilmaysizlar u. Meningcha bu ish mushundoq bo'lsa, bir oila 30 ko'ydan chiqarib masjidni remont qildirsak ortiq ketmas. Hurmatlik Samatxon xo'jam. Bu yil qurg'oqchilik bo'lib, ochliq, paxtadan o'sla olamidik. Bu pulni oz emaskan. Keyinchi yig'ish qilsak qanday bo'ladi? Shumi gap bo'ldimi? Bunchalik pulni qancha bo'lsa chiqara olamiz? Savutaxon, sening o'g'ling Kanut Qodirov. Balanga obdaroq deb boqmamsan. Masjid remont qildirish savobliq ish. Buningga pul bor, pul yo'q demay chiqaringlar. Quduq qazimiz debmi bir munch pulni zoyi qildi ekansizlar. Bu hukumatning qarori, davlat mablag' chiqarib bizni pokiz suvsun da'vatmandi. Acaba bu ko'lning suyi maynatmikan? Undaq deganimiz yo'q. Bo'ldi. Bu ish mushundoq bo'lsin. Ara, sizlarga topshiradigan yana bir ish bor. Har qaysinglar men uchun Saidinning uyiga elchi bo'lib berib kelgan bo'lsanglar,
Allohning irodasi bilan uning qizi Nusratga ko'nglim tushib qoldi. Mazaliq kömelgenlerinin hemsi kentimiz bilenin korkusu kaldırtılsa, kudukta olaydıgan yerdi bilmegandek kendisini mekanik olgan. Ermaklarının ruhunu Arapça tutmaydıgan oldu. Bo'ldi qilinglar. Sizlar bu quduqni mush yerdan ko'lashga qo'shilgan. Uning ustiga bu yerdagi suv nihoyatda mo'l. Qarab qo'yinglar. Sizlar degan mazaliq bilan bu yerning orlig'i xeli bog'u. Uning ustiga quduq suvi degan 10 necha metr cho'nqir yerdan chiqadigan tursa. Emgigimiz nikoh ketamda? Bo'lmaydi. Sening gipolarga hargiz ishonmayman. Bu yerdan qaytib ketib boshqa yerga ko'ringlar. O nima deydi? O'rinni almashtiringlar deydi. O'rin almashtiringlar? Nega almashtirmaysiz? Ha? O'z vaqtida tanlagan ikki o'rinning birsi Qosim Bobqa jamoatining yaligidi. Saud og'imni qo'shilmadi. Yana ikki kadrlar unimidi. Shuni biz biyan tanlagan. Meni qo'laymiz. Depaqmoqda neni qo'laymiz. Uning ustiga bir qatnashmi, suv mandırışmı, top bilan ta'minlashmi qulaylik tursa. Quduq to'laymiz deb avval ulashibsa, kentimiz yo'g'on bir ko'l bor. Shiqibda ko'rgan ko'lning suyini ichimiz, quduqdan suyini baribir ichmaymiz. Qatib kelgan bu shundaymi? Ey, kun bo'yi mishad o'ynab nima qilmoqchiysan? Bu izzat atmaydigan gap o'zingni. Çoğun ana, dada, tez qaytib ketinglar. Erkek su çıksa adamın külgüsü gelip paketlerini kılmanglar. Gördüğü kalanın royda korkkan dağlı. Hey, sen de hemen üyetkidek oldun mu? Kız balı diyen üyde otlamay. Bu yerde kasap demiş kız yürüydim. Ha öyle. Mandayla. Hey, qaramam sizlar. Bular kelgandan beri Qumqo'yriq kentini bulg'ib etdi. Amangulning bu yerga kelishini xohlamasangiz etkazsangiz bo'laverdi. Boshqa birisi etkildigan ishni kerakchilarga o'zim so'zishman. Ketmayman. Geceyik başlıksızda kızım işe geldi. Senin kolun yok, okuma yok. Sen anlamoqchiman? Sevgili aka, kentimiz quduq qazg'uvchilarni bektas teksib ekan. Davlatning bunchalik mablag' silishim oson-mi? Bu qismingiz bo'lamiki? Bo'lmaydi. Bu yerda quduq qizish qizadi bo'lmaydi. Bu ishning qirg'ichiligi qanday? Sizlar bizni oshkor bozak atganinglarni ozda yoshirin buzg'unchilik qildinglar texi. Sidiq. Bu yer biz sening yuzingda plagashga hozir shishidab yurdik. Bo'lmasa bu yer bir kun o'tirmaydik. Turmusam ketmamsan. Ey Yasir! Yasir, yuqlatsa. Oldirasana qilma. Canlıcan. Kechirim. Harbiylikdan yengil qaytqachqa bu yerdagi ko'z qarashlarning bunda qaloq ekanligini o'ylamoqchi ekanman. Xizmatimni yaxshi ishlaganman. Sizlarni ranjitib qo'ydim. Sıdık. Kudu kazaları ketkizecek olmaydı. Sizlarga yuzi qilib topshirib ko'mib kelmaman. Ketishar uyanga. Ota-onaning yuzini tushirishmay. Xumaxon acha. Bunday gapni qilmaslar. Agar ko'lga ko'nglimiz bor deyilsa, qaytinglarning ko'ngli biz Qosim oilasidan cho'nqur. Falonlarning bu yerda ishlashni xohlamasanglar boshqasi avasan bo'ldi-ku. Lekin kentimizning cho'ng ishini nobud qilmasak bo'lmas. Men yochik shujisi bo'ladi ekanman. Quduq qazish atrofini hargiz mang'uzmayman. Sizlar qaytib berib, shu yomon niyatli ishlarga deb qo'yinglar. Ular har qancha buzg'unchilik qismi maqsadiga hargiz yetamaydi.
Mana, hazırlaydım. Hoca, kutqun ve geçip ketdi. Tuzroq bo'g'ini. Ha, ma'qul. Aldırmay turg'ina. Birdan deyip qilamiz. Hazırla. Shu akamay avval tomoqni g'imini qila qizim. Ma'qul. Dadisi, qo'shdi. Amangul! Sen bir yerden neymiş kılıvatsa? Tov qildim xudoyim. Qo'lingdagi bu qandoq narsa? Bu zadım neyme? Yakından bu yan sunun temi başkışı deyman ha? Kosuğumnu holdurdu bir kılıp etti. Seni kuduk kızış etirtigi bağızmısak, aslında sen ananla ikimizni öldürüp etmek iken sen de? Oldu. Nimada qo'lga qilgansiz? Yok, kara seni. Temi gitti ama. Bu degan zancha sudagi mikroblarni o'ltirgan doğru. Suni pokizlaydi. Quruq gap, ko'ldagi suvning suzligidan tegi ko'rinadi. Pokis bo'lmay nima? Dada, ko'ldagi mikroblarni ko'z bilan ko'rgil bo'lmaydi. Ben qirg'inim bilan ko'zimdan kakkinim yo'q. Suvda nima mayda nasib bo'lsin? Bu Oy, bo'ldi. Sizlarga degan bilanmi? Baribir tushunmaysizlar. Endi bo'lganda, rozi bo'lgansizlar. Qarangla, mabalni, etigandil yana quduqtirayotgan mang'inni. Bundaqligini bilgan bo'lsam, seni yezdiki kasaldan mudofaa ko'rish kursiga bermaskanman. Yaxshi narsalarni o'rganmay, eski ishlarga aralashqini qaraman do'g'an. Hey. Qizimizmi cho'ngib qoldi. Yostiq qildigan vaqtimi bo'lib qoldi. Dasturxon tashlab kelgan bir muncha odamni ketkiziblar. Amangulning yurigi cho'q, danglashiroq cho'ngib qoldi. Yaxshi odamdan birini tepib, uning to'yini qilsak bo'ladi. Yaxshi odamning nima foydasi? Bir bo'lsa, qo'lida pul bo'lish kerak. Yoki bo'lmasa, huquq bo'lish kerak. Huquqi bo'lganda, bayoshat, yaxshi halovat turmush kechirdi. Shundoq bo'lgan bizga foydasi bo'ladi-da. Qandoq? Uhu, shu. Asini qandoq qilamiz? To'kutimiz? Albatta to'kutimizlar. Voy xudoyim. Ana! Sizlarga mehmonlar kelyapti. Saydinaxon, mening oqsoqollar bizning uyga kelyapti. Qasa bo'lsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Teshikmi? Avvallari yaxshimi? Teshikmi? Avvallari yaxshimi? Teshikmi? Teshikmi? Bugun qutlug' kun bo'ldi. Har qaysilarini to'yga to'yib akilanmaydi. Bugun nihoyat yaxshi kelishiblar. Qani, uyga marhamat. Marhamat. Amin. Allohu akbar. Hammalari o'tirib turishiblar. Qani, o'tiring. Qani, chag'i bersizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Seydin aka, hadayları bacımı mübareklisek bo'g'di. Shundoqmi? Men hurmatlik Samatxon xo'jamga elchi bo'lib, o'zlaridek sobiq kanat boshlig'ining qizi haqida eg'iz ichib qoldim. Bu men uchun bir cho'ng shon sharaf. Muomalamiz ancha qo'yib bo'lmasimi, bugun jamoat bilan birga eg'iz ichib qoldik. Qani. Seydin aka, bu Samatxon hocamның ozg'in ko'ngli bu pulni qabul qilgaydi. Asla. Xabarlardimi? Samatxon hocamның ayoli o'lib ketganiga necha yil bo'ldi? Kanitimizdan hatto qo'shni kanitlardimmi bir necha yilni soy qildik. Biroq
Samatxon xo'jam. Shu emasmi 20 yil ilgari yo'qoq yurtliq bir aylan eri o'lib ketgan bir qizini xo'jamning uy ishlariga qarashga evatgandi. O'zi noit kelishgan qizdi. Xo'jamga 20 yil xizmat qilgan bo'lsa-mu, lekin uni rasmiy nikohga ilishni xohlamadi. To'g'ri, shunday bo'lgan. Shunday bo'lgan. Çayı bir kısla. Ben çay koyup koyayım. Rahmet. Eşkallah. Sametxon hocam, sizning uylarda bolalarning ko'pligini, kunlarning ta'sligini bilib, mush gapni qildik. Agar sizlar ma'qul ko'rsangiz, mehmonlar, mazaga qo'l tekkizaylik. Bizning bo'sog'imiz past. Kunimiz ancha yaxshi bo'lmagani bilan oldingi yillardagidan yaxshi. Qani. Çayga bakaylik. Canım balam. Ana. Qo'rqyapman. Qanaqa qilaman? Nemeli bo'lmasin, qizimizning ta'libi ekan. Sizlardek yüz obro'li odamlarning al-cho'p kaygininglardan men baxursam bo'ldim. Qani, chayga baqaylik. Said Naqul inoq bir Said Naqul, hocam mo'yishning kattisi. To'yliqni mu obdan qildi. Sizlar qaraq o'ylashib, keskin bir nima deysizlar. Sizlardan yoshirib nima qilay? Qizim garchi 19 kirib qolgan bo'lsa-mu, 17 yoshida boshqalar bilan choy ichkizib qo'ygandik. Onasining salomatligi yaxshi bo'lmag'achqa, to'yni bir necha yil keyniga surdik. Onun ustiga biz hocamning oilasi bilan tang o'ltirib qo'polmaymiz. Said aka, kimni deylar? Bu atrofda hocamdan yuz so'ngroq kim bor? Kentimizda Qosim buvaning hocamnikidan yeshchon. Uningdan boshqa kimmi hocamga qo'l qo'ymaydi? Samatxon hocam burungi og'riq adovatlardan voz kechib, uningga bo'lgan hurmatsizlikdan kelib chiqqan gunohlarni mag'firat qilish uchun qizlar haqida gap qilgandi. Kanat boshliq bo'lmaganingizga mo nachil bo'lib qoldi. Shu mezgilda ko'pligan kishilarning diliga azob bergandingiz. Samatxon hocamga qizingiz yotliq bo'lsa yaxshi bo'ladi rasmi. Ras. Samatxon hocam elimni kamolatga yetgan odam. U qo'lini nega sunsa shu yetidi. To'g'ri emasmi? Kishilar o'ziga esanlik tilab, qoli bo'lamdi, qo'y bo'lamdi, topgan tukkunning hammani uningga ataydi. Boshqalar hocamning duosini elish uchun o'z qizini uning uyiga akasa, u unamag'anti. Shundaqmi? Shunda. Ko'nglinglarga kelmasin. Men qizimni hargiz niyatli qilmayman. Nima? Nimdaatlar? Darvaqa, o hocalarning avlodi. Lekin hammamiz musulmon. Allah'ın oldida hammamiz bir mo'min banda. Onun meningdan ortiq hech yer yo'q. Meningmi hech yerim onundan kam emas. Men nemishga o'zining dadasidanmi necha cho'ng bir odamga qizimni bergidekman? Agar xohlasanglar, o'zinglarning qizini berib olinglar. Shu orqali inovat topsizlar, lekin men hargiz bunday qilmayman. Agar mendan kufrlik o'tib ketgan bo'lsa, Allah'ın cezasıga razımen. Ana, anladыңызмы? Dadam hocamның elçileriga qo'shim dedi. Rahmat. Meni onunla yatib qilmaydigan bo'ldi. Qara seni xo'shib ketganingni. Bugun men bekli xo'sham.
Dadangchi, bak yaxshi ekan. Qizim. Peshmo. Amangin, sen quduq qazish asirtiga borgandan keyin o'stirib ketding. Nayt xo'shal yuriysan. Shundoq bo'lmaydi. Xo'shalligimda qayerdan qopatmay qiylayapman. Xudoyim buyursa quduq qazish asirtidan birga ketaman degan. Quduq qazish asirtiga borgan turib, shunday tatog'ning nimasi? Hozirlaysan. Dadamning ixlosligi bo'lmamdi. Qo'ymay turib yuzimga chundalyap qildi. Buni ana bir kun eliyman degan. Hay, sidiq qanaqroq? Sidiq yaxshi-ku. Yaxşı-ku ana, yeni qamlashgan ishchan. Qarsam kentimizni qiyirla uni ko'z pishog'laydi ekan. Hay, u kentimizga bir qiz bilan to'y qilaman. Men bilmaydi ekanman. Men qilmayman, biroq uni men yaxshi ko'raman. Assalom. Va alaykum assalom. Assalom. Va alaykum assalom. Assalom tag'a. Sidiq ishxonasida bormidi? Yo'q ekan. Nusrat, Sidiq, quduq qazish o'rniga bormidingizmi? boray deb turibdim. Meni izlab kelganmidingiz? Nima bo'ldi? Hech ish bu yo'q. Birla gapim bosdi. Nimaga? Dadam meni Samatxon xo'jamga yaxshi qilmaydigan bo'ldi. Ha? Shuchi. Yo'q. Gapni o'ngshab qilishni o'rganmamsa, oldi bilan natijasida, oldin jarayonida. Bu degan buyruq. Qizning uydagilar qo'shilmagan bo'lsa bo'pti. O'zlariga butnab yurmislar. Og'zingni yum. Mening ishimga aralashma. Bilaman. Xo'jam. Sizlar xafa bo'lmaslarlar. Men xo'shal yuraveraman. Bo'ldi, to'liga qilmay tomog'ini o'pga. Qom quyruq kentida deginimni qiladigan odamman. Hech kim aralashamaydi. Anglasam, Savtaxunning o'g'li Sidiqning Nusratga ko'zi tushib qoptimish. Bu soltak bir necha yil askar bo'lib, o'zini chog'lamay, yana texim men bilan qarshilashmoqchimikan? Qum quyruq kentining qoy yo'sinlarini buzmoqchimikan? Nima bu? Mushumi tamoq oldimi? Hocam. Men bolla. Bir yerlar og'riyotamda. Sultan, sizmi ko'rib turibsiz. Ko'ldik suvi hech qachon bundoq azlab ketmagandi. Odamlarmi, hayvonlarmi ichib o'tadi. Sizningcha qanday qilsak bo'lar? Ha? Ikkimizning do'stligi ko'ldimi chunqurjimi? Padişah'a azgın narsangda bir min supulni azjig'imanma. Hech bo'lmaganda o'tgan qatim supulni bo'zjig'i tabisanlar. Bu qatim masalaga hech qanday ish qilib bermayman. Bo'ladi, xotirjam bo'ling. O'tgan qatim supulni men bu qatim cho'qim o'rinlashtirib ishig'ib beraman. Siz buningdan xotirjam bo'ling. Men cho'qim ishig'ib beraman. Hozirlik berib o'rinlashtiray. Xotirjam bo'ling, ha? Xotirjam. Kela. Birdan o'tir. Kela.
Kele, birden otur. Ha? Yatak çekin. Ha? Yakından beri yengemden haval kandarak. Mangıladığın başka yapın olmasa, o ses kutunun tılga ağıcı bomba. Hiç düşüm girip kullandıkım dep ensirap yüreyim. Bu ne mi degin? Ben degen 13 kentin su kadri. Her kaysi kentler bana bergen nerselerini, aş kutun kolu bastırıp ottağanını az dep, ben neye barsam beni maraplı yüreydi o. Çıdırışlık hamil. Onu tabaklı itime. Emse erkinlik şikayet et senle. Ah, koya bu gepini. Kutun kişi turmuş gibi bulamdı. Şudak. Senin iş doğru mu? Birisiga ko'zim chiqib qolmagandi. Yaqindan beri mototsiklda botirib qatraydigan bo'lib qoldi. Amangul. Yurakni yig'laydigan Amangul. Amangul birasi bilan to'lishib qo'ymagan. Ko'zing ochimi? Nima degan bilan ko'rdim. Sen bizning qum qo'yriq kentimizga kuyov o'g'il bo'lsang, u chaqda kentimizda suyal bo'ldi degan gapda. Amangul qo'shiladimi? Xotirjam bo'l. Biz var emasmi? Sultan. Hey, bu kölün suyu da uzak pis oldu. Sultan mı bu kendine? Sultan ne oldu? Şimdi bunu kılamıyor. Çıkmayı degen yoksa. Sultan'a mahkûcan, asraf nefsemize, bilen bireyler. Şundak mı kılamı, eğer rastım Sudan'ı, şundak mı kılamı isteyecek? Şu erkeği yoksa oldan bunu.
Endi qanday qilaman? Bugün yana bir meyitini uzattık. Xeyr padichiga to'limi uvol bo'ldi. Uning bir tali qizi bor emasmidi? Endi navbat kimga kerak? Said aka. Saram xotin mushu uyda turamdi. Uning qizi olamdan o'tgandan keyin bu mushiyaga kelib oldi. Said aka. Partiyamizning diniy siyosatida fuqarolarning diniga ishonmaslik erkinligi bor deb aniq ko'rsatilgan. Biz ota-bobolarimizdan tortib taqvodor musulmonlarmiz. Lekin ba'zilar ammani xato yo'lga yetaklayotdi. Og'ir xislahdan saqlanish, yaxshi turmush kechirish uchun cho'qim ichimlik suvini yaxshilashimizga to'g'ri keladi. Hukumatdan bergan qutqizishga qarab o'tirish o'rinliqning ifodasi. Said aka. Biz ammani harakatlantirib quduq qazsak, kentimizning qiyofatini cho'qib o'zgartiramiz. Ben mingtasikda turbularni ip kelsam, lekin ba'zilar og'ili unmayapti. O'g'lim, jahondagi ishlar unda o'ng'ay emas. Besh qo'lning hammasi tang bo'lmaydi. Ba'zilarning rostli puli yo'q. Ba'zilarning ko'zi qiymaydi. Ba'zilar bakli nodon. Allohning g'azabiga duchor bo'lamanmi? Rostli bola yuzi ko'rolmasmanmi? Og'rib qolamanmi deb qo'rqdi. Nurg'un odamlar ichayotgan suyimizda nasili bor deb qaramaydi. Ko'nilada g'oz o'tgan yerdan o'dak o'tkidi deydigan gap bor. Samatxon xo'jam ichgan suvni boshqalarning ichishi turg'onli gap. Yurtdoshlarning bu ahvolga buncha bola ko'nik ekanligini o'ylab boqmoqchi ekanman. Ben ağzımni ufurtib shuncha so'zlasam-mu, buningda hech kimning kori bo'lmadi. Said aka, siz kentimizning sobiq peshqadam kanit boshlig'i. Buningga o'zingiz o'tirib tushmasangiz bo'lmaydi. O'g'lim, ish qilmoqchi bo'lsang, hocamni agib o'tadishing tez. O'zangi hizi bo'l. O kanit kadri yoki masjidning imomi bo'lmag'ini bilan kentimizdagi oqsoqol. Samatxon hocamning so'zlari faqat o'ziga vakillik qilmaydi. Bundoq desam, haqning kanitini g'aybat qiladi deb qolma. Rastını etsam, o adam qappelden chiqib qolgan. Çalımullah, sözmen, hocamlarning avlodi. Onun ustiga onun dadisi Makkaga berib chiqgan. Shunga ba'zilar uningga qarg'ulochi agishidi. Ba'zi yumshoq boshlar texi mol-mulk, qo'y kala, qiz-cho'kanlarni uningga taqdim qiladi. Mening biladiganlarim ko'p bo'lmasa-mu, lekin uning bilan kichigimdilla birga o'qiganim, birga cho'ng bo'lganim uchun uning qo'sig'idagi o'mashdan az tola xabarim bor. Uning erkak suv deganlari, suv yetqitim jumulsa, halol deganlarning hammasi og'ziga quruq gap. Men bir umr uning bilan takallashib keldim. Lekin 10 yildan beri men uning qoyil bo'lmadim. Ağlasam, hocamның elçilerini qaytırı ötüpsiz. O gapni herge silganma oğlum, menga tilganma. Ben sizge qayil boldum. Hem ta'sirlendim. Babanın gepini tehi. O degen alqınımdaki mervayet. Bilemsen,
Ben sırttan herip içip kelgenimde o dada dep aldımga çıksa özemni jahondagi eng baxtli dadlardan hesaplayman. Her günü Allah'a iltica kılıp onundan ailemizge aman esenlik dileyman. Uyimizde tüzügrek nersimi qanmaptı. Aram bir kelgende. Şu emasmi o'g'lim yuqori o'tar. Sizlar choy ichgach o'tiringlar. Men chiqib tamoq qilay. Sidaqning uyimizga kelmigi tez. Endi kelib turma. Qani ag'ach o'tiringlar. Ag'ach o'tir. Ha, rahmat. Bo'g'ingiz bilan uydagilar yaxshi-da. Yaxshi. Qani choy iching. Rahmat. Sizlar paranglashqach o'tirib turinglar. Hay, ala. Qo'shig'ingni ichib ketganda o'qican. Saidin aka, gapingiz o'rinliq ekan. Men texi paketlarni o'ttirib qo'yib, qoida so'zlab, xizmatlarni ishlasamla, hamma ish o'ngishilib ketadi deb o'ylab ekanman. Hozir shuni tushunib yetdimki, tashviq qilish bilan birga quduqni qazish kerak ekan. To'g'ri deding. Quduqdan suv chiqsalar, uni ichidaganga cho'qim odam chiqadi. Saidin aka, bu ishda siz o'ttirga chiqsangiz bo'ladi. Mening yuragim qonib ketdi. Men namratlikdan qo'rqmayman. Lekin jigri yo'q odamlardan bu qilishdan qo'rqaman. Bo'ldi. Aka, bunday gaplarni deyman. Quduq qazish, kanitning qiyofatini o'zgartirishda men yana sizlardek peshqadamlarga tayinaman. Yolg'iz otning chengi chiqmaydi. Balam, sen bizning Qumqo'yroq kantimizning umidijimi, ha? Ana, onariya. Qaraganda Qosim Bobka jamiyatidan yana bir o'g'il bola chiqilganda qiladi. O'g'lim, Qumqo'yroq kantidagilar sendan cho'qim minnatdor bo'ladi. Rahmat. Said aka, bundan keyin menga ko'proq yo'l ko'rsatib turasiz. Yana qanday ishing bo'lsa, kelgin. Bo'ladi. Yaxshimisiz Nusrat? Said aka, men yana nima gaping bordi? Mening Nusratga deydigan ikki qiz gapim bordi. Desam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Nusrat? Ha? Sidaqning gapi bor ekan. Aka qizim, men qilib o'tay. Hozirlik qilaman. Dada, hammasi berib kelay. Beringlar. Xo'shamsa. Qizimiz bo'yiga yetib qoldi. Mening ko'zimga u kichik boladek ko'rindi. Qizimiz ham chiroyli, ham aqlli. Uni kimga ko'z yaxshi ko'rib qoladi. To'g'ri, gaping. Sidiq, siz dadam bilan onamning oldiga meni chaqirib chiqishga qanday petindingiz? Kantimizda qanday ishlar yo'qdirsa. Nusrat. Menimcha Qumqo'yroq kanti yana ko'ni qoida bo'yicha menga bo'lmaydi. Bugun kayfiyatim toza yaxshi emas. Sizni sevg'inib, quyga chaqirib chiqibdi. Nusrat. Qani ayting. Nemiski mendan o'zingizni qochirib yurasiz? Bugun Amangilning kayfiyatimi yaxshi emas. Eliqi doim yuzini yepib oladigan sho'x qizmi? Ikkimiz birga o'g'anda nemiski uning gapini qilasiz? U meni garchi yuzini yapmaganing bilan bildigan narsalaring menikidek chiqamas deydi. U hamon bir kuni Qumqo'yroq kantidan ketib, boshqacha hayot kechirishni o'ylab yuradi. Onun faqatla yuzini yepib yurgisi yo'q. Yana tag'i chechimni kesaytiman deydi. O gapi ochiq qiz, cho'qim deganini qiladi. Unda qilmaydi. Dadasi uni Sokadir sultonga yotib qilmoqchi. Nima? Eliqi har kuni Samatxon xo'jamniki qatiraydigan Sokadir sultonmi? Ha. Amangul bu xotin parastga qandoqmi tegan? Sultonning pulimi bor, o'rnimi bor deb dadasi uningga ma'qul bo'ldi. Sidiq, siz Amangulni yaxshi ko'ramsiz.
Yaxshi ko'raman. Lekin bu do'stlarcha yaxshi ko'rish. Hargiz boshqacha o'ylab qolma. Onun bilan ko'rishsangiz bo'ladi. U baxtli bo'lish kerak. Sidiq. Sizmi O'zimizning gapini qilishaylik. Nusrat. Siz nima menda o'zingizni qochirsiz? Nusrat. Ben harbiylikdan qaytgandan keyin kentimiz uchun bir qancha yaxshi qilib beraman deb o'yladim. Bu ishlab bitgandan keyin o'zimning ishini o'ylamoqchidim. sizdek jahon ko'rgan yaxshi yigitning qum quyruq kentida turmaydiganligini obdan bilaman. Agar menga tegishga unisingizlar, meni qum quyruq kentiga bog'lab olasiz. Ma'qul dema. Nusrat, men bo'ldingiz. Menga dema. İkimiz kichigimizdan birga cho'ng bo'lgan. Zodi men bo'ldingiz, dema. Bir qancha yil askar bo'lganim bilan men o'zgarib ketmadim. Sizni yodimdan chiqardim yo'q. Bilasiz, men sizni aslab turdim. Nusrat, zodi nima bo'ldingiz? Gap qilsangiz bo'lmamdi, Nusrat. Qanday qilsam menga ishonasiz? Nusrat! Nusrat! Nusrat, nima bo'ldingiz? Nusrat! Nusrat! Ko'zingizni oching. Nusrat! Demişti. Kapsıltar handa kıştı. Yakından bu yan kulağım sel kıştıra topladı. Bak azap öpürüp tuğan bolsun. Bo'lmaydi. O'tgan qatimda 2 ming kun o'tib hozir qaytirib bermadim. Xizmatda uydan chiqmay turib, omonat xaris kaprat olib qoldim-ma. Mandaq işte. Anavri inem ötkende qo'y yo'tkaymanda boshlarning dami uchib ketdi.
bu qitim yaxshi o'qi. Qayda olgandan keyin pulingni o'zim bilan qaytarib bering. Nima degan bilan ikkimizning munosabati boshqaning munosabatiga o'xshamaydi. Mening qizim sening bo'ladi emas. Navodiyani ziyon topmasang, o'chadi qanday qilsan? U yoqda bo'ron tushib tursa, nimani to'laysan? Sultan, pulim olgandan keyin berib tursanmanda, ha? Anda bo'lsa sana 3000 ko'y berib turay. Navod ziyon topmasangmi mayli, lekin to'y ishini baldiroq bir taraf qilmasang bo'lmaydimi? Men bo'lgansa, jinim bolam, boya bizni bekli qo'rqitib etding. Ölsem o bilmeymen. Yakındım bu yana. Ko'nglim ilishibla turdi. Hech vaqasi yo'q, qizim. Bir necha kunga qolmayla, o'ngshilib qolasan. Obdara qaramag'in. Meni hajab qo'rqitib etdingiz. Hozir bearam bo'lyapsiz. Xeyli yaxshi qoldi. Ma'lum berim. Bo'lam. Jamoat, tinchliklar. Qum quyruq kentimizning ko'li qurib ketay deb qoldi. Endi suv boshlamasak hargiz bo'lmaydi. Sultan bizning suv pulining yarmini oldin berishimizga qo'shildi. Biroq kent ma'muriyatida hozir bir pulmi pul yo'q. Shunga sizlarni bu yerga to'lab keldik. Oila beshiga 2 ko'ydan pul chiqarsanglar, ondan ko'lga suv boshlay olamiz. Nima deydigani bo'lar? O'tgan 30 ko'y dedi, yana 5 ko'y dedi. Endi yana 2 ko'ydan shunga deydi. Qandaqmi qilamiz? Kechki pul desiz, nima topamiz o pulni? Sidiq, o'tganda sen suv turibimiz taqib juratding-ku. O'tiribdan qachon suv chiqadi? Bu ko'lning suyini qachon ishmaydigan bo'ladi deyman-a? Quduqdan qachonmi suv chiqadi, ha? Nemili bo'lmasin, bir quduqning bo'g'iniga yaxshi ish. Mendek yetni qolgan xotinning erkak sudamdo, sudamdo, uning bilan karbi yo'q. Yana kelib tug'ish xiyonati yo'q. Davatgan gepinglarni qaranglar. Hamma ish o'ylig'inimizdek shundoq oson bo'lsa-di. Yaratgan Alloh bizga bundoq taqvodorlikni ato qilmagan bo'ladi. Chidoyli. Sizlar Musoning gapiga quloq solinglar. U sizlarning g'aminglarni yo'qotdi. Shu deydi. To'g'ri. 20 kun ilgari topshirdigan pulni biz sultonga bergan tuqqu. Heli u pul, heli bu pul deysizlar. Bizning pulimiz tug'amdi. O'tgani bizning chiqqan pulni yezi boshliqning o'g'lini to'yib so'qitsizlar. Biz ya ularni tuqmasak. Mashqni remote qilish uchun 30 ko'y berdik. Yana odam ishiga seni silavatsizlar. Hammani qolsa 100 ko'yga boradi. Biz kadrlarga o'xshash yenimiz to'mpayib yurmaymiz. Yurtdoshlar, gapimni anglanglar. Avval ko'lga suvni to'ldirib olgandan keyin quduqni qazg'inimiz qazgan. Lekin ba'zilar tunugun quduq qazish atritining xizmatlari va uskunlariga buzg'unchilik qilgan. O'latirilishiga qaramay, mushu ko'lning suyini ichimiz davatganlar. Dal bizning kentning odamlari. Bu suvni ichib, yiliga o'layotganlar oz emas. Sidiqning degani to'g'ri. Biz cho'qim quduqdan suv chiqarishimiz kerak. Bu ko'lning suvi ham sesiq, ham maynat, ichishga hargiz bo'lmaydi. Amangul, og'zingni yumib, yuzingni yop.
Bugün gapning o'chig'ini deb qo'yay. Quduq qazish atratiga salgan buzg'unchilikni cho'qim aniqlaymiz. Quduqnimi cho'qim qazimiz. Buzg'unchilik qilsaqlar ish to'xtaydi deb qamanglar. Quduq qazish masalasida maslahat qilishga bo'lmaydi. Yani bir gapni deb qo'yay, yuqoridan qarorsiz har qanday odamning dehqonlarga seliq selishiga hargiz bo'lmaydi. Başqa kenetkilarning quduq suvi ichayotganidan xeyli oldu. Shaharliklar turbi suvi bilan mineral suv ichyotidi. Biroq bizcha bizning quduq qazmag'imiz nimandaq tas? Bu qanday gap? Sadık, senin boğanın dadısı Kasım Babka bu külünü çaptığanda kum kuyruk kenti tek mevcut emesti. Şundak. Şu çağdaki 5 öylük muşu külünün suyunu içip bugünkü günde hazırki 300 öylük köpeydik. Acaba sen bunu bilmemsen? Sıdık, sen çoğlarının gibini ağlamay hiç kandak işini vücuduk çıkaramaysan. Oğlum, şu nersi esingde bolsun ki, men yegen tuz, sen içken eşo külünün suyudun müküp. Biz ezelden kaydı yosunga itibar beradigan millet. Kum kuyruk kentide çoğlarının meslehetini anmıgan iş vücuduk çıkkan emez. Hasan, yığın tügügenden keyin bizning uyga berib pulni ip ket. Yig'in tiq tugmidi. Nega oldiraysilar? Boğa, oturup asla. Aman Gül. Bir işiniz var mı değil? Sıdık. Ben bu yerden ketmekçi buluvatım. Ketmekçi? Mening ömür boyu kümperde içeri yaşığım yok. Sultandek yüksek yatık bol, balı toğdayım mı yok? Sıdık. Mening kum kuyruk kentide hergiz turğum yok. Qarı bulatçı işsiz işini qilishni biladigan adam bilan o'tish nima degan azobli. Sıdık. Faqat siz ularga o'xshamaysiz. Meni behadat etdim. Boshqa yerlarga ketaylik. Siz bu dunyoda cho'ng. Sizning kum kuyruk kentimizda uzun turmaydigan qizmoq besh qo'ldek ayol. Sıdık. Nemishqa javob bermaysiz? Aman Gül. Meni bilib ketding bo'lamdi.
Sözümge cevap vermezsiz go. Nusret üçünmü? Aman gül. Ben... Meni kechirin. Kechirin. Men buni baldırak his qilishim kerakdi. Baldırak his qilishim kerakdi. Kechirin. Men... Aman gül! Chidab turing. Sultonga yatliq bo'lishni xohlamasiniz da, qonun sizni qo'g'daydi. Men sizga yordam qilaman. Buni bilaman. Amangül. Dadang bilan anam pek hoşalgı. Amangül. Ular meni juqur baha satqandan keyin albatta xush bo'ladi. Dadam meni sultonga aytib o'ldirasi bo'lmamdi. Unda xiyoladi bo'lmagan. Amis qanday qilaman? Amangül, ko'nog'ning yerim ekanligini bilaman. Shunga qishim kelgandim. Ular nima ishqa bunda qilgandi? Sulton 4-5 qatim uylangan. Bir muncha bolalarmi bor? Ularning zoti nima xiyoli bordi? Nusrat, hamon bir kuni meni ko'ramaysan. Sidiq ishqinglar meni aslab qo'yasizlar. Undaq yo'qlan xiyoladi bo'lmagan. Hodiqib ketma. Hargiz o'lib olmayman. Hay. Dadam, sening dadang bilan so'zlashmoqchi bo'larmikin? San'atxon xo'jam bir necha oqsoqollarni elib elchilikka kelgan tursa. Amis bu ish tezki to'xtag'idek. Amangul. Faqat bir sizlar senga yordam qila oladi. Kim? Sidiq. Dadamni yerliga qo'yib bo'lgandan buyon hech kimmi menga nasihat qilib boqmagandi. Mana endi birdinla menga nasihat qilgandan bir paydo bo'lib qoldi. Saydnaxo, esingda bo'lsin. Sizlar burunqidek kanit kadrimi emas. Uning ustiga ikkimizning uzundan beri berish kelishimizmi yo'q turg'liq. Bu yerga kelishga ajiba vaqtini yetib qopti-ya. Xilishxon, so'ychiqa. Bundan keyin bizning o'yining ish bilan koringli bo'lmasa bo'larmikin? Nemanchi joyillik qilasan? Kim joyillik qildi? Biz Samatxon xo'jamning elchisi bo'lib, qizingga dasturxon tashlsaqmi, shuncha odamning yuz xotirasini qilmading. Sultonga nim bo'pti? Pul desa puli bor. Huquq desa huquqi bor. Bundaq yo'g'ilni uxlab tushingdimi topolmaysan? Qandoq dedim xotin? Tum qo'yruq kentiga Sultan kuyog'il bo'ldiganlar bo'lsa, sudimi ham qilmaymiz. Pulnimi tejab qolamiz. Senmi suv izlab, ro'chibingga o'xshash, u yoq bu yoqqa qatrab yurmaysan. Quya xotin. Saydullam, sen kallangni qoqchoq oldimi nima? Pulni deb 20 yil baqqan qizni shunday qilib berib o'tmoqchimisan?
pul degan bir umr yetamdi. Qizingning gapini anglab baqdingmi, yo'q? Millatimizning urf-odati bo'yicha bolalar ota-onalarning gapini anglishi kerak. Ha? Ajab avzalab ketding. Biroq g'arizing bag'ishmanda. Nomus qilmaydigan. Agar jiqara qizing bo'lgan bo'lsa, ularni setib, undirib olgan boylig'ing bilan bu dunyoda yasharkansan. Ko'zi qizarib o'tibdi-da. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdülillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seydullah'ın kızı Amangül, Haşimağ'ın oğlu Sultan'a o'zingizni xotinlik qabul etdingizmi? Qabul etdingizmi? Hey. Bo'ldi yig'lama. Amangul. Bo'ldi yig'lama. Qo'shilamsa qo'shilmamsa. O qo'shilaman deydi. Haşimağ'ın oğlu Sultan, Seydullah'ın kızı Amangül'ni xotinlikqa qabul qildingmi? Ha? Qabul qildim. Shunda bo'lsin. Tuzg'ichilangandan yangla. Aman, bo'ldi shig'lamagan. Aman, shig'lamasa ham og'zini osdi. Osdi, osdi. Shig'lamasa. Yo'q. Mana, og'zini osdi xanim. Sidiq. Sidiq. Amangulning dadasi odam chaqib nikoh qildi. Tez turib uni eslatib kerak. Nima deysiz? Hozirmi? Hasan pochaqni sulton azroq pul bersak, suni beradigan bo'ldi deganlar mushu ekanda. Sulton qo'lidagi ozg'in huquqiga tayinib, bir qiz bolani o'zidan qilib ketadi. Abdaxla. Musa, sen bir qarab tur. Men berib kelay. Sidiq. Bağımızdan bulandı ekan. Beribmi ularni baribir to'sulamaydi. Hech bo'lmaganda ularning nikoh murosimiga qatnashib kelaman. Xo'sh. Ana shundoq bo'lsin. Qani. Amin. Amin. Allohu akbar. Muborak bo'lsin Saydulloh bo'lsin. Muborak bo'lsin. Jamoat ko'p rahmat. Hurmatlik Samatxon xo'jamga ko'p rahmat. Saydulloh xon, bo'ldi uzatmizlar. Bo'ldi, turib qasla. Maqamisi. Xudoyimga omonat. Xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Samatxon xo'jam, obdan turdingmi? Tez turibman. O'g'lim, sen degan shuji, boshqalarning to'y ishiga eng yaxshisi aralashmag'in. Tavtaxo. Sen haqiqatanmi ixlosman musulmon. Qilgan gaplaring nihoyatmi o'rinliq. Sidiq, sen dadangning gapini anglab, qoida yo'sinlarga diqqat qil. Askarkanlarga rahmat. Amangul. Bo'ldi. Ma'qulamiz. Amangul. Assalomu alaykum. Voy, shuji. Moshinchilik ko'mishni bizga xabar qilmabsizlar. Hammamizning qatnashqusi bor emasmi? Sidiq shuji.
bu ish bilan hargiz karingiz bo'lmasin. Uni o'zim beqib cho'ng qilgan ekanman. Uni yotliq qilish huquqim bo'ladi-da, ha? Qanday dedim? Shundaqmi Hasan? Shundaq. Sidiq, sening karing bo'lmasin. Bu yerdagi nikoh ota-onalarning ishi. Shahardagidek qalaymaqan emas. Eng yaxshisi sen bu ishga aralashma. Nikoh o'qilib bo'ldi. Aralashqanning foydasi yo'q. Shundaq. Bu gapga nikoh o'qilib bo'pti-da. Shundaq. Nikohni Samatxon xo'jam o'zi o'qidimi? Bu ishni yolg'on aytib bo'lamdi. Andaqda to'y xetini ep qo'ygan o'qishmoqsiz. Bizning bu yerda avval nikoh qilib, ondan keyin to'y xet olamiz. Sultan, sen bizning bu yer degan gapni to'liq deb ketding-ku. Bu yer zoti qandoq ya? Bu Jonxon xalq jumhuriyatining qum qo'yruq kentimi emas? Davlat deganning qonuni bor. Nikoh qilish, yotliq bo'lish deganlarni qonunga rioya qilish kerak. Sizlar davlatning oddiy fuqarosi turib, mushunchalik qoida tuzumlarni o'qimamsizlar? Qonunning qaysi yerda avval nikoh o'qitib, ondan to'y xeti oladi degan gap bor. Amangul. Sizlar Amanguldan xohlaydigan, xohlamaydiganligini so'rab baqdinglarmi? Amangul. Sidiq. Men o'zim qo'shildim. Amangul, bu herkesmi sening yurak so'zing emas. Gap qila. Bu sening yurak so'zing emas. Gap qilsangchi. Men qo'shildim. Her ishkili tarafdan ixtiyorli bilan bo'g'aysiz bu adlish nima qiladi? Degine davrdi o. Amangul, sen... Amangul! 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 Ishni aç! Amangul! Ishni ochqin! Amangul! To'y xeti olmay turib, qum qo'yruq kentidan bir qizni ep ketish hech kimning haddi emas. Amangul! Obdarak o'yinni piqib. Bu sizning umrlik ishingiz. Hey, sen paçaq, bu ish qanday bo'lib ketdi? Endi qanday qilamiz? Undaq bo'lsa, ayolim ota-onasi o'yda 2 kun turib tursin. To'y xetini ep bo'lgandan keyin ondan ep ketay. Uning gibi quloq solma, bu ishni boshqaramaysiz. Guanani to'plab odam ep ketinglar. Amangul. Kızım, qarig'ina, bu sultan sana əkəlgən toyluq kiyimlə qol saatımı barkən degine. Nemeli bo'lmishsin, yatliq bo'lish degan cho'ng ish. Bu to'yga narozi ekanligingni bilaman qizim. Uşaq ukunlaring bor, uning ustiga dadang sultonga bir muncha qarz o'p qapti. Qanday qilamiz? Mandaqchi aytsam, bir ayolning erishmoqchi bo'lganimi shu. Sultondek huquqi bor, kuchi bor, puli bor agi tegish. Boyashat kun ko'rish emasmi qizim? Qum quyruq kentida kimmi birsiga bunchalar ko'p to'yliq olgandaysa qizim, bu sening ta'liyingning kagini. Qarab baqa qizim, oltin jabtiqlaringmi shunchalik ko'p. Amangul, qizim, joyillik qilma, dadang bilan ikkimizni oyig'in bulamda. Gapanlig'ini. Obdan qizim. Ay.
Musa! Sıdık! Sıdık! Aman gel, obdan turdunuz mu? Yaxşı go. Bayqayammatamsiz. Beni hata tushunib qolmang. Yaxshi. Mening boshqa g'arzim yo'q. Bu 60 yana quduq qizish atirtiga atab chiqqandim. Mening qilgan iyonam bo'lsin. Elang. Yo'q. Elang. Elang. Onun üstüge kentimizde yakından bir kesel adamlar çıkıp kaldı. Sence ağışka yendim. En yaxşı öyme öy takip etiş gerek. Ma'qul. Xotirjam bo'ling. Man qarang Sıdık. Endi bu ko'lning suyini ichishga hargiz bo'lmaydi. Amangul. Sultonga tegmasangiz-mu, men suv masalasini hal qila olaydim. Siz hargiz ketmang. Buni tushunasiz-ku. Meni olsangiz ketmayman. Charchab qo'ydim. Sizga shuni deb qo'yay. Qumquyruq kentidan ketaman. Sargardan bo'lib ketsam-mu, cho'qim ketaman. Xo'sh. Ağınsam Amangül Sultan bilan to'y qilish. Hayli qisqam tushundik. Assalom. Assalomu alaykum Jon dada. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muxbirimiz Qurbat Aziz akani ziyorat qilganda u ta'sirlangan qiz Amangülga sevgi chiqdi. Partiya bizga shaxsiy atamni dedi. Osmon yeli yo'qoli vaqt seni uni. Hozir xabar oldim. Assalom bova. Shunda qilib bu to'y bo'lgan Katta qizlar Sulton Amangül bilan o'tib ketalarmi? Shuni demanlar. Menimcha u qiz noyat aqlli cho'qim o'tib ketadi. Hey, Nasa Amangül bilan o'ylab qoldim. uning sharafiga bo'lmaydi. Yusrat chiqib chiqdi. Shuni demanlar. Sultan Amangül'ün bilan indek keltirib olganda. Onu karvat kapırıp yaptı haydi. Götürünler. Oylağa. Astarak. Oylağa. Buraya gelmişsin. Buraya. Astarak. Peşime malçapanı koyup vereyim. Peşime koyup Nusrat. Nusrat.
Kızım, gözünüzü için. Nusret. Kızım, gözlerini asıla. Xudoyim, bu qısıq nim bo'lgandi. Nusret. Ko'zingizni iching. Nusret. Ozroq suv akaslar. Suamiya bu qizim. Nusret, gözlerini asıla balam. Gözünüzü için. Pişirdin seni. Acizlap ketken kişi bak. Düşündüm. Semiz olsa acizlap ketken. Serçilik bu. Toygun bayram şişini kaldım ya. Ay bu neymiş bu? Bu neyim diyen serçilik. Hiç ko'maksizlar. Men sizlar o'ylagandek qiz emas. Men unda qizolan emas. Men sizlar o'ylagandek emas. Men ko'maksizlar. Neymiş oldu? Onun kızartayım baktı. Nusret! Nusret, ne buldun? Hiç ne bulmadım. Sen zaten ne buldun? İkimiz yakın dostladın bu. Neymancı kavlağına basıp ışıklaysan Nusret. Bilmeyle kaldı. Yemin bilmeyle kaldı. Koştuğum. Yoğunap gitti. Neyme? Aman gül bana işen. Ben ondan eski kızlardan emez. Bana işen aman gül. Neyim boğalıkını zaten bilmeymen. Özçülü yoğunap gitti. Sıdık'ını yaxşı görəmsə. Sıdık'ın balısın ya. Ondan emez. Nusret, yoğunap qalğan bolsa ko'nglingni yerim qilma. Onun bilan darhol to'y qilib olsang bo'ladi ku. Bundaq bo'p qolganlarni burun urib, chamiki taqib o'ltirib yetadi. Aysham Xo'jamning qizi to'y qilmay turib homildor bo'p qolgan bo'lg'achqa uyi vayron bo'ldi. Aysham Xo'jam ilishib, sarang o'p qoldi ku. Men undaq ish qilmadim. Bana ishon Amongul. Dada! Demişti ki seni alıp bakmayısın dada! Bobby! Uğrayın! Onda yüzü kılı kızı vurup öldürüldü be! Bütün sen kuzunla kızman işi! Yani onu kanadasın beni atsan o! Kendine korkmayayım Allah kılılar! Kızım kalaydı! Kızım kalay! Balına uğrayıvermişler! Eğer uğurlamazsa beni beni uğurlar! Yırtı! Senin balam! Demiş ki bundan akılsızlık kılan sen! Demiş ki bundan kılan sen! O zaten demeyiz! Sen eserdin akıllı kılaydın o balam! Bu şimdi ama akılsızlık kılan sen! Senin balam! Rastlanır değil! Ben de bilmeyim! Ben de demiş bağını bilmeyim! Kırlatmaydı kamboşam! Oldu kızlar! Koyuver! Yakın ortalığı kamaydı kamboşam! Ben öldürürdü ben! Korkma! Adam beni vurup öldürüversin! Öldürme! Beni bıçak yaşamıyor! Karama davatına gitsene! Oğlum sen kendinden korktu Sırat! Seni koyuversin oturun! Kızınız tez kol! Bir yerden çık git!
Bu yerden çıkıp gittim. Kendine karım olmuşsun. Ödünüp kalın. Seydine kul. Eğer kızınızı yine urduğun bozları aldılar da ölüp vermez. Ben dedim kıpırlık otken boğuydu. Nusret, ben seni yaxşı görmen emasmi kızım? Nemişki akılsızlık kıldım? Nemişki bundan kıldım? Hem de ben yüzümü neye koymam? Bu da kim ben? Kandak yüzümü götürüp yürümez. Bir yaxşı ayalım. Bir yaxşı kızım badem. Allah'ın minnet tartımığa. Beni demiş ki bu günlerge kaldırırsan. Amangül o siz. Yüzünüzde ipi vasınız mı? Bär bir tonu alayım. Demiş oldu? Oylandınız mı? Olturun. Sıdık, bugün özelden gepini kılgan çolam yok. Askerlikte bir neçe yıl turup gelipla, yüzümüzden örpü adet, kaydı usullarını unutup kaldınız mı? Demiş oldu? Sıdık, Nusret'ni neymişke azaplaysiz. Onu yaxşı görsünüz, kenetki aksakallarını uyga elçilik arasınız bulmandı. Yakından beri içimlik sunu pakızlaş bilen bop kettim. Yukarıga kentimizdekilerini bu yıl kışta pakız su işidan kılımız dep bədibegen tursa. Hizmetiniz bilen hiç kimnin karı yok. Lekin ben Nusret'nin dostu. Onu taşlasanız bulmaydı. Onun toğraqlıqı berip jığlığalıqını bilemsiz. Onun köңlü bek sunuq. Neymiş kızgılalıqını bilemsiz. Nem boptu? Neymiş ki jığlaydı ke? Özünüz bilesiz. Ben bilmeyim. Asli siz emasmi? Bu zadı qandaq iş. Bana aytma. Ben hiç iş qilmagan tursam. Dadam neymiş ki bana işenmeydi. Ah Xuda. Senin alsam babamdı. Ben neymiş ki bu halga düşüp kalın ben. Muşkemge kağıtça. Sen babamdı. Ah Xuda. Bana bundak reyimsizlik kığıtça. Canım alsakçı. Nemişka bundak buladı, Nemişka bundak buladı. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Aşık Haça, neymiş oldu?
Hiç iş bo'lmadi bolam. Nusrat qani? Dadasi urib qochirib etdi. Said aka. Nusrat bo'lmasa, siz bilan so'zlashay. Ba'zi ishlarni deb keldim? Ha? Nima deb keldim? Men seni o'z o'g'limda ko'rib yurayotsam, men mushunda haqorat keltiramsan. Bu yerda yo'qol. Said aka. Uning achchig'i. Nusratni endi uribchiman. Uning uvalchiligimi yetib ashidi. Bu yerda yo'qol. Uning achchig'i yong'anda, andin Ko'zimda yo'qol. Nemali bo'lmasin, hammamiz uningga yordam berishimiz kerak. jinim bolam. O'zingiz bu Nusratga amroq uningga yordam Bu qiling. yerda yo'qol o'zimi? Bo'ldi, qilingda endi chiqib keting. Uning achchig'i yong'anda keling, ha? Chiqib keting. Mening bolam. Yaxshi, shundoq ko'ngil Televizorunu ötürüver. Ötürüver. Biz bir yerine mülkeye gel. Ha? Biz bir yerine gelgende Kasembe gel. İşbadi bildirgen. Sile. Manim işte peygamberlerini bilense. Duyacağım sizge nim boldu. Nim bolattı. Çatak çıktı. Sen. Yani sen. Yasin. Eytanlatçı. Örp adetini buzdagan bu işini ertretimizdeki zadi kim kıldı? Can duyacağım. Bugün nim boldunuz. Hepinizden baş ayağını zadi bilmedik ko. Baş ayağını bilmedik ko. Ertretimizde çokum biz bilmeydigan bir adam var. Desek mi behset durdu. Biz Teklemakan kumluğunun yenideki kum kuyruk kenetke neymiş hikayen? Ha? Su tepiş üçün. İşte dağın sunu yaşlar üçün kelgen tok. Şunçu ola köp pul kaçlandı. Lekin ertretimizdeki ayrım adamla bana çatak diyerek bir vatıdı. Can diyeceğim. Gepinizi açık dememsiz. Biz bir yerge kuduk kazgılı kelgen. To'g'ri, bizning xizmatimiz mu besh jafolik. Lekin ba'zilar bu quduqni boshqalarning badinidan, qizlarning qusig'idan qizib, uning qusig'ini yo'g'intib qo'ydi. Bu ish butun kentga pur ketdi. Bu ishni zodi qaysinglar qildinglar? Ha? Nima? Bu zodi qandaq ish? Mumkin emas. Ya bo'lmasa yo'q. Nusratning qandaqligini bilasan-ku. Lekin seningcha menmi bilamedim? Menimcha bu ishni bundoq bo'lishi mumkinmi? Sıvıkşucu! Sıvıkşucu! Şucu! Şucu! İlki avu mavu ilki kudu kız Neticesin dememse? kudu kızış etrafıgıla ketadigan bo'pti. Ketendike? Ula ilki avu ilki manasini Qulog'i Nusratning gapini demagan. Ma'qul. Jira. Bulunma. Tezrak bulunma. Sen getir şuraya. Ma'qul. İlki filmde. Başına basaydı. Getir. Getirme. Al ne kutkalma. Mana.
Aslanım çıma. Havayla kıramla ha. Жаңдыйжан, ketmem. Kum qo'yruq kentidagilarni quduq suvi ichadigan qilamiz deb deyishgan bu. Men shunday fikrda. Lekin mening muammolim yo'q. Kayni-kayndan nurg'un ishlar yuz berdi. Sen noiga turib epkirish uchun ketganda yo tok uzilib qoladi, yo o't o'chib qoladi. Hatto kentdagilar bizga qo'ynimiz yetmas bo'lib oldi. Bunisi Ma'qul. hatto bizning quduqni mustahkamlashga ishlatadigan seg'iz to'plarni o'g'irlab Tunur selib oldi. Biz bu quduqda hamma dasmoyimizdan quruq qoldik. Sizlar bo'linglar, bo'linglar. Bu aslida bir yaxshi ishdi. Men qum qo'yruq kanatidagilarning buni bilmas silvog'iniga bakma hayrat. Bo'linglar. Sizlar qulunlar ag'illar. Birodarlar, yo'qon köplarni mana boshliqqa yotganlar. Tez. Ayoq bas. Boronglar. Yürü. Qismdan qaytib kelganimga uzun bo'lmadi. Yurtdoshlarning bunchalik qilib ketishini o'ylamabdi ekanman. Ben hisoblab chiqay. Quduq qazish atratiga kantimizdagilar qanchalik ziyon solgan bo'lsa, bizning kanin hammani to'latamiz. Men bundaq demoqchi emas. Ishadigan suvni yaxshilashga davlatning butunlay mablag' silishi tas. Bizmi ba'zi tayyorliklarni qilgan. Masala chor tadbirlarimizning kamligida. Qum qo'yruq kentining tabiiy sharoitimi yomonroq. Sidiq depaqini bu qabristonlikning atrofida quduq qizishga tegib bo'lmasa, bu zodi qanday ish bo'lib ketdi. Nusratning qo'sig'i ishkab yo'q yo'nab ketdi. Bir-birlab surishti qildim. Faqat natija chiqmadi. Sulton kentdagilarni quturtib yuriydi. Mushundaq ketaversa, bu yil Taklimokonning janubidagi yezlarning quduq qazish vazifasini o'rlayolmaydigandek qilamiz. Canlıcan, tağlıqda qilayotganligingizni tushunyapman. Biroq men yana sizning ketmasligingizni umid qilaman. Qum qo'yruq kentidagilarning yaxshi yomonni farq etalaydiganligiga ishonaman. Faqat o'zini cho'ng biladigan bir nechsizlar qalaymaqanchilik chiqaryapti. Amaliyotda ular hech narsani tushunmaydi. Canlıcan, hargiz ketaman deyman. Ben qum qo'yruq kentidagilarga vakolatan sizni o'tinib qolay. Bundaq demagan Sidiq. Bana ishongan. Men bu yerdagi qarindoshlarimizning omon bir kuni bizning qilgan atganlarimizni tushundiganligiga ishonaman. Lekin biz vaqtni uzartamaymiz. Ziyonga chidayolmaymiz. Men sening chin qalbingdan quduq qo'llash niyatingning borligini bilaman. Sen ba'zi oshkora, ba'zi yushurin bizga ko'p yordam qilding. Yemak-ichmak evatding. Tamoq et berishga, kirgishga, qizlarni o'rlashtirding. Men sendan to'lmi minnatdor. Bu yerden çıkan qalaymaqanchilikni o'ng'ayla yig'ishtirib bo'lmaydi. Aras, men darhol atratimizdagilarning yiniga boray. Xo'sh, Canlıcan, biz sizlarga yuz kelmaymiz. Sidiq, mening ko'nglimmi seniki o'xshashi yerim. Sidiq, bunda qilaylik. Sen kent ishlarni bir taraf qilib bo'lgandan keyin qum qo'yruq kentidagi quduqni cho'qim qazimiz. Shundaq. Quduqni sizlar qazib beringlar. Lekin qanday yashashning yo'lini o'zimiz topaylik. Rahmat sizga, Canlıcan. Balam to'xta.
bala. Canbeycan. Çoğun ana, bir işleri var mı? Balam, bu anarını elivelanla. Bu az bolsun menin köңlüm. Çoğun ana, bunda kalmasın. Hey, asla balam, asla. Rahmet. Kaçan mı kelesler? Başka kentlerde kuduk kezlip boptu. Bizden kum kuyruk kentini unutup kalmanla balam. Bulamda. Hatırcan bolsa. Qilishmislar. Hayır hoş çoğun ana. Bunu de. Bak. Ma'qul. Hayır hoş. Hoş balam, hoş. Xudoyim Amanet, hoş. oq yo'l bo'lsin. Hoş, Xudoga emanet. Hoş. Berip kelsem bo'lamdi. Sizlar xotin haqlarning o'zinglar jim turgan bilan og'zinglar zoti jim turmaydi. Men shu sultonning to'ylig'ini ko'rib kelay dedim. Xaposlari bo'ldi, bamayl qo'yay. Assalomu alaykum. Samatxon hocam uyda bakalım. Sultonmisan? Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Qani, marhamat. Amin. Amin. Allohu akbar. Ondan turiblar. Ha, tez berib choy ib kelmamsan. Mana hozirla. Sultan, pul tepish albatta muhim ish. Lekin elning ko'nglini elish texmi muhim. Ko'lning suyi qurib ketay deb qoldi. Anglasam, sen Amangulni olmasam, qum quyruq kentiga hargiz suv bermayman debsan. Hocam bu quruq gap. Suv taqsimlash hukumat mana bergan vaziyat tursa, bu ko'lga qancha suv ketadi? Qum quyruq kentining yeri jiq bo'lgandan keyin suv pulini to'lab, bu ishni balduroq bir taraf qilsa bo'ladi. Ko'pchilik pulni topshirdi-ku. Musaning deyishicha Sidiq quduq qazish atirda to'lab beribdi. Shundaqdim, lekin ish aplashmabdi. Bugun aytganlar ularni uzib qo'ydik. Uzib qo'ygan bo'lsanglar, yaxshi bo'libdi. Bu solteklar osmondagi g'ozning sho'rpisiga non chilab yeydi. Ko'z oldimizga ishni qilsa bo'ladi. Lekin Nusratning ishi bilan quduq qazish atirdagilarning munosabati yo'qdek qiladi. Anglashimcha bu ishni Sidiqqa o'xshaydi. Bu xumpar Nusratni uyat bu yerda undak kattaga o'xshaydi. Endi uni mo'jizligini bir ko'ray. Sultan, meni nimaga izlab kelding? Demamsan. Hocam, Amangulning ishi uchun sizga ko'pdan ko'p ashqallar. Az bo'lsa-mu qo'ydim birini og'ash kelgandim. Qo'yni egilga bog'lab qo'ydim. Yaqindan beri qo'sig'im ko'pib, bir nima yegimmi kelmaydi. Qiyirliqning alomati bo'lsa kerak. Hocam, o'zlarini umdaroq asırsizlar. Meningcha, ko'lning suyi... Og'zingni yum. Senmi ko'lning suyini pokiz emas demoqchimi? Canım kızım. Korkma. Canım kızım. Korkma. Menden korkma. Canım kızım. Biçar kızım.
Esliq hukumatdan nima dedi? Nima demoqchi? Har qancha qiyinchilik bo'lsa-mu, quduqni qezinglar deydi. Musa aka, seningcha biz ularni qaytirib kelsak bo'lmasmi? Tasga tushamiki, ularning qo'lg'on quduqqa gumurlib tushib, ularga ko'p ziyon bo'ldi. To'lab bersak bo'lmadimi? Degina nim bilan to'lab beramiz. Boshqa atrofni izlab boqamdik-ya. Voy, bo'ldilar. Kentimizlik sachilik jimiyaga pur ketdi. Endi yana kim keladi? Sidaq. Yoki boshqa amal bormi ya? Amsa Jangdujangni izlaylik. Seningcha bo'ladimi? Onunga ikkimiz ayrim-ayrim xizmat ishlaylik. Charimi tepilib qola. Hammani to'layamasak, yerimini bo'lsa-mu to'lamandik. Hech bo'lmaganda ifodamizni bo'lsa-mu ko'rsatamiz. Qaga yermiga Liu Shuji bilan hokimni izlab boqaman. Moshunda qilishli qoldi. Hay. Endilikda ko'ldagi suvmi ozlab, bek maynatlashib ketdi. Men sulton bilan ko'rsay. Bo'ldi. Sulton pulni to'naydi. Uningga yolvagicha azroq pulga sovg'at ilib, uning to'yga sovuq qilaylik. Bunda qisaq bo'lmaydi. Hargiz bo'lmaydi. Amangul o'zi ma'qul degan bo'lsa, bizning nima amalimiz? Hargiz undaq emas. Amangul ma'qul demaydi. Buni men bilaman. Bo'ldi, qo'yg'ina. Hozirgi eng muhim ish kentkilarning ichidigan suv masalasi. Hadichining qizi o'lib ketgandan keyin bu yil yana qancha odam o'lib ketarkan, ko'nglim to'yib turibdi. Aras, Musa aka. Sen Saidin akamning uyiga berib, Nusratning ahvolini o'qib beqib kelgan. Xotirjam bo'lolmayapman. Bo'ladi. Yani çatak çıkıp yürmüşsün. Sıdık, ularning hammasini chaqirib keldim. O'ltiringlar. Kelinglar. Qo'l yig'ib, quduq qazadigan ishni maslahat qilish uchun har qaysinglarni bu yerga chaqirib keldim. Quduqni cho'qim qazish kerak. Biz ayrim-ayrim ko'pchilik xizmat ishlab, quduq qazishning ahamiyati ham zarurligini ularga tushuntiraylik. Olupmu köl suyu içişinin ziyonliligini tushundirish kerak. To'g'ri. Amaliyotda quduq suvi ichishni xohlamaydiganlar hammaylar emas. Pul yig'ish qilishga unamaganlar hammaylar emas. Yurtdoshlar oz pul chiqamidi. Ular pul chiqamiz, biz chiqaylik. Ular ishmisa biz ishlaylik. To'g'ri, ular ishmisa biz ishlaylik. Yo'q. Butun kanatdagilarni safarbar qilish kerak.
Rastilla boshqalarning ko'ziga qaraymas bo'lib qoldim. Bugun masjidning oldida hamma ko'z menga tikilgandek tuyuldi. Qanday qaytib kelganimni bilmayman. Men bilan gaplashmaganlarga bir necha kun bo'ldi. Acaba men ko'ngillardagi dardni tushunmasmanmi? Biroq qizimizning ko'ngli qanchalik yerim. Buni tushunaman. İştek mijazim tusula. Oldu kendimi fark kılamayman. Ağır odamda. Nusret'nin yarısı. Qanday hop kaldı kim? Onu urdu. Çelmedi. Kızınızla kaydırıp geldi. O Raskip'in kızı. Kimli bu musun? Toy kılıç yakada. Üzen ağız açmaz. Toyunu kılıp değil. Kim onu? Benim kızım olsun dedi. Siz bulun la, hemen hep çıkın la. Kızımızı bırak işkellik dep kalsa kandak mı kılamayız? Sultanka, ne gerekten hemmisini arvuğu bes bulduk. Bes buldun mu? He. Hemmisi men la. Ne yapalım? Yani bir sarı çapan battı o. Kaysı sarı çapan? Uçağın ki. Oley! Seydullah, ben sana dep koyay. Al dikeni olup sana belki 5.000 yuanını bir ay içinde üstün bilen bir-birlep kaytırmaydıgan bolsan. Ben sana dep koyay, ölülerini eşitime. Mal varalarını setitime. Anladın mı yok? Neme? Aman gıbılan toy kılsam lan. Hem mi kızımın tüktütümen diyen tungu? Ne dedi? Kızın toy kılgan gün düştün ki kaçıp gitti. Ben sana dep koyay, ağan toylatını öp ketkenden başka. Sana belki nek pulunu bir pın kaldırmay, üstün bile kaytırmaydıgan bolsan, köklüğünü kösüme. Ya bulmasa, aman gün tepip üyenge apırıp koy. Sultan, sen bir yani ne çağlap kaldın? Aldamcılıktan toy kılgınını az dep. Yani bu yerde yoğancılık kılıp atam sen? Başkalarının kızının kusugunu yugantıp koygan senin de kadırının bana nasihat kıldığanga salayetın yok. Yani bir digine. Sen beri hep Nusret'in kusugudaki balının oğul kız kelligini bak. Ben seni unup öldürüp bitemez. Senin mehbiden suda iyi boluverip kılsayıp çıkma. Sen de hubbarının zorluk kılsığa herkes yok koymayman. Sen adam vurutan sen bir kadır oldun mu? Ha? Sen. Gire. Sıcak acımını bir sıvaz eyme. Gire usuldu. Yedik ki de. Sıcak acımını bir sıvaz. Sen çıkaracakların başlığı. Sen şuyucu. Bunda kılma. Hubbar, sen bir kadır oldun mu? Sen bir Cübiyendeki deli. Bunu öyle tamam olmasın.
Qarab tur, ustundan arz qilib adımını vermeydigan bo'lsam, sen mi kalbi oldun? Sen qilmamsa? Qarab tur, adımını berme. Mani! Yarashsan Sidiq. Rastdan Qosim Baqqalarning avlodini ish qilding. Sultonning noqlisiga toza obdan qilding. Amniyat hammamiz uning o'ch, lekin hech qaysimiz uning chiqilish betini olmaydik. Sidiq, Rasululloh Nusratning qo'sqidagi heliqib bor. Qo'li gap qilma. Nusrat bilan ikkimizning o'rtasida hech qanday ish yo'q. Sen menga ishonmamsan? Rasululloh hech qanday ish yo'q. Sen bo'lsang menga ishon. Nasha. Teşhmo Seydin aka. Oy, teşhmo. Bu yaxshab qapla bir ishlar bormi deydi? Sidiq uyda bormidi? Sidiq uyda yo'qdi. Uni izlaydigan bir ishlar bormi? Yo'q. Men qaytay. Bir apart mayatmaslar. Saidnaxo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Saidnaxo bilan o'zim so'zlashim. Sen ishingni qilaver, ha? Ma'qul. Saidnaxo. Besh tutdimmi? Xudoga shukr. Qizlarning ishidan men xabar topdim. Sidiqdan so'rasam, uning bu ish bilan hech qanday munosabat yo'q ekan, Saidnaxo. Ha? Qani, bu yakaslar. Kaslar, o'ltaslar. Bu sizlar bir talay ishni uning zimmasiga yukladinglar. Endi bu qalaymqonchilikni uningga to'nkab surmanglar. Nusrat o obdan bola. Lekin Sidiq bir kanitning 5 turug'liq. Moshindaq bir bo'ldi. Men bildim. Avaysizlar. Qaytib kelaman. Tinchlikmi? Tinchlikmi? Qaramamlar. Sidiq degan bu muttaham quduq qaziman deb xuddi sarang o'xshab qopti. Quduq qazish atirib ketgandan keyin endi bizga hujum qildi. Qo'llarini chayqalasizlar. Hocam, Seydinning qizi homildor bo'lib qoldi. Amangulmo to'y kuni tushdan keyinla qochib ketdi. Bularning hammasi Sidiqning kasofati. U kelgandan beri Seydin, Musa qatorliqlar kerilib ketdi. Kentdagilarmo uningga agishib yuradi. Cho'nglarning gapini mo anglamas bo'lib ketdi. Qudratli Alloh bu osiy gunohkorlarni hamon jazolaydi. Shunday, hocam. Aşık Hacı. Sidiq, bir ishingiz bormi dedi. Nusrat, yo'q, Saidnakan bormi? Onun achchig'i yong'indi. Men Nusrat bilan ko'rsay dedim. Qaytib keting, bolam. Nusrat bilan sizning ishingizdan keyin Saidnaxon baxab bo'lib ketdi. Eng yaxshisi gapimni anglab qaytib keting, bolam. Hey, sen yana nimaga kelding, ha? Bundan keyin-ku men ama bu so'g'imga dastig'ichi bo'lma. Saidnaka, men rostdan Og'zini qara buni, izzat atma yana kelgindi. Qo'saqdagi bolasini bo'lmagandan keyin bu yerga dastig'ichi bo'lma. Ko'zimni yo'q qil.
Anlamatamsan. Derhal gözümde yok kal. Dadısı, nimanda kılına. Sert bulmamdı, ha? Ben sert bulursa korkamdım. Bu yerden yok kal. Oldu cüzle, kırıp gideyle, cüzle. Karap dursan ko, ha? Mağısla değmen, boldu kısla. Seydilahın açığıdın zatılı yanmayıvatıdı. Siz onundan rencip jürmem. Uğrastıla çidiyanmay kaldı. Hech qisi yo'q. Nusrat qandaqroq? Xeyli yaxshi bo'lib qoldimi? U dadisidan tayoq yegandan keyin qaychib heliqi Saran xotinning uyiga berib oldi. Men uni ko'rib keldim. Atili qaytirib ekilib olaman. Onundan xotirjam bo'ling bolam. Men mangay. Obdan bolam. Bu ish bilan rostli munosabatimiz bo'lmasa, uni izdiman. Kentkilarning so'z cho'chaklaridan nazar aylang bolam. Ashixacha. Qanday qilishni men o'zim bilaman. Ashixon! Ashixon! Kelisa! Rahmat sizga. Ashixacha, men mangay. Siz kirib keting. Ma'qul. Xotirjam bo'ling. Men qanday qilishni o'zim bilaman. Xo'sh. Siz kızımga o'xshash chiroyli ekansiz. Biroq qizim bechora. Xotirjam bo'ling qizim. Men sizni cho'qim qo'g'dayman. Kentkilarning hammasi sizni sarandaydi. Biroq men sizning bunchalik ko'p baxtsizlikka uchraganligingizni o'ylamab ekanman. Qizim o'lib ketgandan beri hamma odamga o'shib ketdi. Biroq bollarni ko'rsamla o'zimni besib ololmay ularni bag'rimga bosqim keladi. Men haqlarning sarang degandan xo'sham. Shunga men qizim bilan bemalol mo'ngdisha olayman. Ayshem xonamma. Ko'nglingizni yerim qilmang. Bundan keyin doim kelib sizga hamroh bo'laman. Kızım, korkma. Ben çıkıp qarab bakayım. Ayşem Xotin, Sen bitti. men Nusrat bilan ko'rshay deb kelgan. Gözümde yok al. Yere gel. Unda qilmang deyman. Gözümde yok al dağıtma. Ketimni olaman. Nima qarabsın sen? Nusrat bilan ko'rshay deb kelgan. Olmaydi. Gözümde yok al. Unda qilmang. Unda qilmang. Bo'ldi qilmang deyman. Unda qilmang. Bo'ldi qiling. Ayşem Xotin, qo'lingizni torting. Unda qilmang. Nima qilasiz? Ayshem xonamma, uni urmang. Sidiq, zahmlanmagansiz. Kerak yo'q. Hech nima bo'lmadi. Sidiq, siz keting. Yo'q. Keting. Sizga deydigan gapim bor. Nusrat, ahvolning qaysi darajaga berib qolganligini men uqmayman. Lekin qo'zg'ong'izning cho'yib qolganligini yo'shag'ili bo'lmaydi. Boshqalarga ishonmasangizga mayli. Dadangizga ishonishingiz kerak. Onangizga menga ishonishingiz kerak. Hammamiz sizga omroq. Lekin ular menga ishonmaydi.
Bizden kaçıp yürügününüz kamlaşmayın. Öyge qaytib keting. Saran xotinning qishiga kelib olsangiz qanday bo'ladi? Onu undaq demem. Ayşem hanımam yaxshi ayol. Meni o'qitib oldi. Eng yaxshisi uyga qaytib keting. Men Yez doktorxonasiga berib ahvolingizni degandan keyin doktorlar bizning kanitda jigar kesimining ko'payib ketganligini, sizning mo tezdan berib tekshirib beqishingizning zarurligini aytdi. Ular yana sizga bu dorilarni yezib berdi. Men sizni ahdi uyingizga olib qo'yay. Ma'qul. Xo'sh. Siz qizim qaraganda baxtlikansiz. Sizni kuyindigan odamlar ko'p. Amma Hazırlı barım. ana. Ana. Balam. Benim balam. Ana. Olsan kızım. Beşer kızım. Benim balam. O zarı ne mi kılına? Ettiğini kargına. Bana diyine. Zaten neymiş bu oldu ya? Ben? Ana. Ana. Canım kızım. Dadam bilen məsləhətləşdik. Balının kimnin balısı ekanligini bilsanglar, egiz boyimizda tashqi bo'lsinmi? To'yingni qiladigan bo'ldik. Dadamning ashu mijozi bilan mushundaq aylashga kelmagi oson emas, qizim. Ana. Canım ana. Sizlarni qanday qilib ketimga ishondiraman? Ben rastımla hiç kim bilen bilip olmadım. Kuzluğumdakisi bala emas. Nemancha aqlsiz bo'lib ketdim. Dadamga o'xshash jahilkansan ku. Kuzluğum shuncha yo'g'on tursa, bola bo'lmaymi? Ana rastlı emas. Ben neymişqa o'shundoq bo'lib qolganligimni bilmayman. Senin balam. Qo'rqmay, men rost gapni qilgin. Men senga cho'qim yordam qilaman. Ana. Deganlarimning hammasi rost. Aşıkın. Aşıkın. Canım balam. Ertamağa obdanroq bir javob bergin. Bizning gapimiz bir yerdan chiqsala, hech kim bizni bir nima qilolmaydi. Gapimni angladingmi?
Gepimni anladingmi, da'votiman? Ben sana qandoq qilsam bo'ladi, qizim, ha? Nima qiladigansan? Anna. Bu bo'lsa. Şayan iş qilmadim. Bana ishini. Ben hiç iş qilmadim. Ben rastlanıp bak. Ben qarsa, Sədraqının qızının qosuğunun yoğunub ketken işini anladın mı? Yok, anlamaz ekanman. Ay Sədraqının qızının qosuğucu az degende 7-8 ayla qoptumuş. Oy, bu sərtçilikni görmem. Şunu demem digan nima degan sərtçilik o? Ahmet Batqınçı demeli bizim şunçu oldu. Özünün şanını kurtuladı. Ona ait yaramlık balık kalat neymi bu? Karanlar müşimsek teknik. Hadi demedin mi? Şu Ahmet o. Yaşından Mana sılım Allah. Neymi digan saçım. Karanlar. Hey karanlar. Nusret gelip atın. Aynen karanlar. Sırayla kızlar işte. Bekçi kurtardı düşler. Seydin akım bilen haşikan men bop ketkendi deyler. Oh yüzü qilin dap yüz. Qo'sug'ingni pompaychi, quloq chiqinini ozdab, teqi masjiddan oldin u yoqdan bu yoqqa o'tib yursin, ha? Kimni ko'zga ilmaysa, o'zingni kim chaqlayapti, ha? Turqinga qarab baqqin, ha? Qaranglar, buni qaranglar. Bu nimasi bilmaydigan yuz qilin. Yüzü qilin cho'g'larning oldida qo'sqonni ko'tarib, yana tek suv ichdiңmi? Shu emas, Rast ketіңді qil. Qo'sug'ingni
yo'ldaki zodi kimning bolasi? Sizlar unda qilmanglar, men amaldor emas, meni ishoninglar. Yo'q, men amaldor emas, davatxonani qara. Undaq bo'lsa, qo'shnimniki bolalar ishoninglar. Leynat, qo'shnimniki bolalar kimning bolasi ekanligini bilmamsan, üstü beşağını paket suyup koyay, tozunu var. Nima qilmoqchisizlar? Sizlar qon chiqarmay jonni olmoqchimi? Bunday qilmanglar. Bichara bola nima deb bunday qilgan bo'libdi? Onun qo'chig'idagi bola bo'lgan taqdirdami, uning tug'ilish huquqi bor. Sizlar zodi nima qilmoqchi? Nima qilmoqchi? Uni qum qo'yroq kantidan quvlash kerak. O heliq saran xotin bilan sirtladi yursin, kantimizni bulg'umisin. Qanday dedim? To'g'ri. Bu ishdagi aniqlang'ini yo'q. Nimani aniqlaylar? Qo'saqdagi bolasingmi? Ya quduq qizish aytirdilaringmi? Shuni aniqlab qo'ygan. Bundaq nomusni bilmaydigan qiz bolni bu manidan qo'llab chiqish kerak. Gapni rasmini qilsam, burun zamanda bundan nomus qilmaydiganlarni kammi kesak qilib o'ttiribsizlar. Aniqlanmay turib, qolaymi qil so'zimanglar. Hey, sen bo'ldi qil, polchalloq qilma. Sen o'zing o'ylamasan-mu, dastlama jamoatining obro'yini o'ylashing kerak-da. Hamma og'zingni yumish. Qaranglar, yana aqibni ketyaptimi? Nima qildim? Samatxon xo'jamning uyidagi holchining yo'qlab ketganini qaraslar. Bichara Nusratga to'limi uval bo'ldi. Nusrat! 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 Bana aytma, zodi nima cho'p ketdi, ha? Ben hamma amallarni o'yladim. Mana hozir ishga yo'l bor. Qaysi ishga yo'l? Yana birisi yoki qilish. O'lib o'lish? Nusrat. Siz buni bek oson chaqlab qoldingizmi? Umi bir jon tursa, to'y qilish. Mushu vaqtda to'y qilman demsiz? Siz bu bana ishonasiz. Yashaganning nima ahmiyati? Ben sizni yaxshi ko'raman. Siz bilan to'y qilishni o'ylayman. Biroq bu ishni aniqlab bilishim kerak. Ko'nglimni tushunyapsiz. Tushundingizmi? Tushundim. Men sizni yaxshi ko'raman. Bir ömür siz bilan birga o'ssam deyman. Sidiq, meni bu kulbatli kunlardan qutuldirib bering. Sizni hargizmi yerga qaratmayman, hargizmi. Ben sizni yaxshi ko'raman. Nusrat. Erta doktorxonaga boraylik. Sidiq. Dada. Nima ish pishirayotganligini bilyapsan? Bilaman, dada. Ana. Sen rastla Nusratga uylanmoqchimi? Shundoq, dada. Sen jamoatimizning, Saydinning oilasiga qo'shilib, yuzi to'kilsin demsan. Bu ishtiki aniqlangani yo'q.
Mayli, qandaqli bo'lmasin. Nusratni Noillik doktorxonaga olib, obdarax bir tekshirib baqaymikin deyman. Hey ahmoq! Onun qo'sig'idagi bola sening bolang bo'lmagandan nima obro' ketadigan bu ishga aralashib yursan deyman. Dada, men hammani aniqlayman. Sen xotirangni jam qil. Men sana Nusratni hargiz mapamayman. Yana nima ko'rsan? Dada, Nusrat mening oldimda cho'ng bo'lgan qiz bola. Tunsaxon, Xo'sh, dadaka. at polo etib Saydunning uyiga berib yo'qlab kelgin, ha? Ma'qul. dada, nima ko'ray deysan? Ko'l bo'yiga berib birdam oyinlab kelaylik deyman. Ama işin o Sıdık. Ben bak. Neymiş ki ölümün gepini kılasın? Bir neçə gündür buyan, dolu düşkündüm. Düşümdə əzəldən beri baxmağın cəllağı var. Kentimizin vurup ölüp ketkenler bilen görüşüyorum. Hadice'nin kızı. Ayşem Han ammamın kızı. Ayşem Han? Eli kısaran kodun mu? Sarang demem. Ayşem Han ammam yaxşı ayal. Siz askerlikka ketishga onu tası düşenmeysiz. Onun 13'e kirgen kızının qaysi biriyle qo'sig' yo'g'inib qolgandan keyin kanatdagilar o'gay dadasining ishi deb go'monlanib Samatxon hocam kanatdagilarni kuch ko'rib Ayşemxonni kanatdan qo'g'lab etgan. Keyinchi Ayşemxon ammamning esilib o'ldi. Qizim o'lib ketdi. Bechora ayol ehlishib qilib mushu holga tushib qoldi. Bol gap qilmay birdan uxlab oling. Yo'q, sizga qarab yotay. Uxlab qolsam uyg'onmasligimdan qo'rqaman. Otur. Doktor sizni kirsin deydi. Ma'qul.
Siz bu yerda o'tirib turing. Men kirib chiqay. Doktor. Siz nemishki balduroq akamidingiz. Qo'saq suv tushibdi. Bu homildorlik emas. Kesili eg'irmidi? Buni ilim. Qo'saqqa suv bek ko'p tushibdi. Darhol doktor deytish kerak. Kuzatib davolaymiz. Mikrobga qarshi o'qilurimiz. Ondan yana bir necha xil tekshirishimiz bor. Bo'ldi, berib rasmiyat o'ting. Vaqtni bek o'tkazib o'tibsizlar. Oldin 500 qo'y pul topshirib, yotoqqa yetish rasmiyatlarini o'ting. Ayolingizning kesili bek eg'ir ekan. Uning kesili bek eg'irmi? Bu uzun mezgil mayna suv ichish tufaylidan paydo bo'lgan jigar kesili. Jigarga suv tushish yaqinqi yillar mobaynida oz uchraydigan bir ahvol. Dastlabda kasal odam og'riq azobini sezmaydi. Ig'irlashganda homildorlikdek alomatlar ko'rinadi. Tez to'xtaydi. Quruq o'y bo'ladi. Qo'saq yo'g'inaydi. Keyincha to'li tush ko'rdigan, hushidan ketadigan ahvollar yuz berdi. Qani, choyga baxsizlar. Rahmat. Assalom, Samatxon xo'jam. Va alaykum assalom. Qani, choyga beqinglar, choyga beqinglar. Hurmatli Samatxon xo'jam. Bizning uydagi odam oldinlardan to'g'ri o'tib qolgan bo'lsa-mu, yurtdoshligimizning yuzini qilib, qizimizni qutqizishga yordam qilsizlar. Onunla cin çaplışıp kaldım ikinde bekli korkup gidiyordu. Rast gapni qilsam. Mundaq kasalni davolash to'limi mushkul. Navoda qo'saqdagi rostli bola bo'lib qolsa, men gunohkor bo'lib qolaman. Bola bo'lgan taqdirdimi o bir nijoset. Qo'sig'idikining nim bo'lishidan qat'iy nazar, uni yo'qotayotgan bo'lsa, qizim qutulib qolardi. Samatxon xo'jamning sizlarga Nusratni nikohiga elish talabini qo'yganligi yaxshi bir ishdi, lekin shu chaqda sizlar ma'qul degan bo'lsanglar, bundaq ish yuz bermaydi. Hurmatli Samatxon xo'jam. Agar Nusrat saqiyib qolsa, sizning qilganlarini cho'qim qaytaramiz. Anglasam, Sidiq Nusratni doktorxonaga olib ketibdi-ku. Xotirjam bo'lasizlar. Men qizimni cho'qim qaytarib kelaman. Hozirli boraman. Ma'qul, shundoq bo'lsin. Voy. Nusrat. Sidiq. Sizdan o'tinay. Bal istayapmamsiz? Meni yondirib ketdim. Menga bir kecha asma qilurdi. Hozir xeyli yaxshi bo'lib qoldim. Doktorning kesilingizni eg'ir deganini anglamadingizmi? Hozir yaxshi bo'lib qoldim. Nusrat. Hargiz uy ketaman deyman. Sidiq. Ailemizning bir necha kundan beri qancha eg'ir besim udishga ekanligini tasavvur qila olmaysiz. Al-Qatari peshin egiz ketib yura oladigan dadamning yuzini tikib qo'ydim. Inavdinim yo'q qoldi. Yuziga dog' tushadi. Yana sizmi bor?
siz bilan qechib chiqqandan keyin ular dadam bilan onamni nima deb saqlayotdi ekan. Sizdan o'tinay meni ep ketdim. Nusrat, keselingiz mushundaq turug'liq. Qandaq bo'ladi? Mening gapimga kirsangiz bo'ladi. Ikkimizning pokligini isbotlash hamida muhim. Ölsem bu şanımni bulg'amayman. Sidiq, o'tinib qolay meni ep ketdim. Kentliklar ishdan tegdekini bilgandiki, darhol doktorxonada yotay bo'lamdi. Tag'a, mangaylik. Nusrat, kim bo'ldingiz? Nusrat? Nusrat! Ben qo'rqyapman, Sidiq. Voy, men tushimda o'lib ketibdiman. Qo'rqmang. Men bor. Nusrat. Herkes qo'rqmang. Tag'a, birdam aram olaylik. Ma'qul. Siz bek charchab ketibsiz. Men berib bir chelak suv deb kelay. Sidiq, men o'lib ketamanmi? Yo'q. Ölüp gidemem mi? Nusrat. Yastıqqa beshingizni qo'yib, birdan yetib oling. Sidiq, men homildor emaskanman. Men pokkanman. Pek xo'sh bo'lib ketib boraman. Esilimsa qayslar uyinglardikilar bizning uyga elchi azatidi. Shu chog'da men sizning ayolingiz bo'laman. Men darhol uyimga elchi berdim. Ko'zingizni yumib yetildim. Sizga qarab yotay. Ko'zimni yumsam bo'lmaydi, Sidiq. Ko'zimni yumsamla bu olamda yo'q bo'lib ketdim. Men bek azoblandim, meni deb. Yomon kunlarda qoldingiz. Quduq qazishqimi taxliyatdi. Undoq gaplarni qilma. Sidiq, bu do'ppini men o'z qo'lim bilan tushdim. Men shu kunni ko'ramanmi? Ko'rasiz. Shu kunga bektashman.
Nusrat, senin kızın kandarak. Apa, Mijazın kandarak kızım. apa men hamildar emaskanman. Canım balam. Hamildar bo'lmagan bo'lsam yaxshi bo'pti. Doktor nima dedi? Qo'sig'i suv tushibdi. Balni setib davolanmasi bo'lmaydi, kesilib eg'ir deydi. Suv dedingizmi? Buni davolamak o'ng'ay. Biroq kendi tikila. Qizimni heliqidak. Bo'ldilar balam. Buni sizga deganim bilanmi? Buni siz baribir tushunmaysiz. Biz uyga ketaylik. Ashi qacha. Men opirib qo'yay. Bo'ldi balam, siz ketavering. Sidiq, sizmi charchidingiz? Berib aram biling. Sizmi obdaroq aram eling. Nusrat, hargiz qalaymaqan xiyolada bo'lmang. Siz uyga qaytib aram eling Sidiq. Nusratdan hargiz ansirmang. Mangayli. Uyingizga beravering. Kanat ishlarni o'rlashtirib bo'lib, sizni doktorxonaga olib beraman. To'g'ringizda ishni unutib qolmang. Said aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom bolam. Sidiq, men sana 100 kelinmayman bolam. Anlasam, sen Nusratni doktorxonaga olib boratsan. Shunday. Doktorlar nima dedi? Qizim Nusrat qani? Said aka. Doktor Nusratni homildor emaskan dedi. Rasma. U homildor emasmikan? Biroq uning kesilbak eg'ir. Qo'sig'ida suv bor ekan. Nusrat bu gapni o'z eg'izi bilan sizlarga deyish uchunla uyga yenib keldi. Shundaqmi? Ashixonacham boy uni uyga olib ketdi. Lekin ahdi degandilar uni doktorxonaga olib borsak bo'lmaydi. Obdan bo'pti bolam. Sana ko'p rahmat. Men mangay. Ma'qulamsan. Uyga chapsam bering. Bak o'xshabdi, rahmat. Hammanglar bakansizlar. Voy. Ha, keldingmi? Keldimmi? Ha. Qanaq? Yaxshidingmi? Yaxshimisiz. Dada. Sen jamoatning ishini qildigan odamga o'xshamsa? Ularning ishi bilan hech ko'ring yo'q-ku. Men bo'ldi. Tüngün yezlik hukumatdan adam kelib, kent boshlig'i saylash ishini darhol boshlaymiz deydi. Seni saqlab tutib bo'lib ketdik. Yezlik hukumatdagilar kentimizda bo'lgan ishlarning hammasini bilib bo'pti. Sizlar xotirjam bo'linglar. Yezdikilar bilib bo'lgan bo'lsa yaxshi bo'pti. Aslida yezdikilarga, nohidikilarga haqiqatni amaliyotdan izlagan asosda hamma ahvolni aniq desak bo'ladi. Men koni qoidiyoson, koni an'ana deganlarni bak cho'ng bilib ketibdiman. Qaraganda qattiq qo'l bo'ladigan chaqda qattiq qo'l bo'lishimiz kerak ekan. Hey, izo emasmi? Nima bilan deyapsiz? Hey, kanit kelgandan keyin ishlaring-chu. Amangul, sening sababingdan qochib ketdi. Sen yana texi yeliqi yo'g'on qo'saq Nusrat bilan ishbay tortishib yuriysan. Bu yurtda yuzimni ko'tarib yurolmaydigan bo'ldim. Dada. Sizlardek yüz obro'y bachonglar, xo'jam va sultonlar bilan eg'iz burun yalashmagan bo'lsanglar, qum qo'yriq kentining ishlari bunchalik murakkablashib ketmaydi. Nusrat jigar kesil ekan. Uning qo'sig'iga suv tushibdi. Homildor emas ekan. Dada. Bu doktorning diagnozi. Bas shundoq ekan. Dada, men ko'ngil bo'laman desangiz, Saidin Kamlanning uyiga elchi avatdim. Nima deysan? Men Nusrat bilan to'y qilaman. Rostini aytsam, men Nusratni yaxshi ko'raman. Fuka, biz mangayli. Bizmi qo'zg'alaylik. Yeziga vaqtida bormasang, shu jining ochig'ini keltirib qo'ysanchimi? Ma'qul taqa, biz mangayli. Xudoy yezli hukumatga berdi. Uzatmadim hamsa.
Canım kızım gözünü aç. Ulan seni ne mi kıldı kızım ha? Ne mi kıldı? Nusret. Hey! Bunu ne mi kıldın? Kızım kızı kılma! Nusret kızım. Bu Müslümanların içinden çıkan münafık. Sen üzerine nimde çakap kaldın. Sen hemen kadar Huda anlattın. Kızım kızı kılıç kıpırdın mı? Ha? Kızım. Nusret, gözünü aşkına. Neme kılmakçan onu müdür atma. Hey! Ne kapırsan? Toxta! Ben onun ruhini kutuldurdum. Eğer sen onu ip ketsen, onun cisminden ayrılıp kalacaksın. Kutulduruşuk degişligi. Silahının ruhuyla. Benim kızım. Ayğa okşaş bak. O namussuz. Bu tazım mı? Hedidin aşkanlık. Nahiyenin, yezinin rahbarlarının hemmisi bu yerde. Can duycan mı geldi? Kenetkilerinin hemmisi kuduk suyunu içişini halaydı dep kesip etamayman. Şahsen dadam mı bu suyunu içişki karşı. Bu bir halkılık mesele. Kudukni çokum kezişimiz gerek. İdiyisinden ötmeyenler bolsa, ulanı aslasa özgertimiz. Kuduk keziş etirtinin ötken tatmazyalarını biz tölep bireyli. Janubiy Şinjan'ın su işlerini özgertiş kuruluşu, partiya merkezi komite ve Abdunum rayon her millet halkının işlerini suyunu yaxşılaş için gayet zor meblağ sağan moyun kuruluş. Köl suyu, erik suyu, derya sularını içiş bu vilayetteki Uygur dehqonlarining uzundan buyanqi turmuş kechirish shekli. Shundoq. Shunga kentdagi ko'p qism dehqonlar quduq suyi kun ko'migan suv. Bundaq suvni ichish badanga ziyonli degan qarashdi ekan. Yana az sondagi bir qism kishilar hukumat quduq qazib, quduq suyiga dori selish orqali oz sonliq millatlarning tug'utini cheklaydi ekan degan o'sak gapni tarqitib yuribdi. Şoňlaşqa suni o'zgartish qurilishining qurilish jarayoni kishilarning qaloq, oqili qolgan suv ichish usulini o'zgartib qolmasdan, balki texmi muhimi yurtdoshlarning ideya qarashini o'zgartish kerak. Hay, Sidiq. Hukumatning maqsad ajratgan mablag'i bo'lib, quduq qazish, turbi yotqizish va sumunar yasashqa ishlatiladi. Sen xotirjam ketaver. Quduq qazish o'rnini qaytadan belgilab, fuqarolar quduq qazish atritidagilar qanotlangidek bir o'rinni tanlab chiqinglar. Can, bu qurilishga yana sizlar mas'ul bo'linglar. Biz hozir
bir necha kilometr jiroqlikdagi Qumdaryo kentida. Biz sizlar topgan ziyonni cho'qim to'lab beramiz. Bu pul shu ziyonning bir qismi. Men undaq demoqchi emas. Sidiq. Jangduyjanglarning biror quduqning ziyinni to'lab ichiligi bor. Pulni o'zing etgetdi. Jangduyjang. Sizlar Qumqo'yroq kentga qachon borsizlar? Qumdaryo kentidagi ish tukan aman yetib boramiz. Rahmat sizga, Jangduyjang. Sidiq, qaytib berib, yana yurtdoshlarning xizmatini ishlashga to'g'ri keladi. Jangduyjanglarning bu qitimki vazifani o'ngishlik qilib bormasligiga xizmatni inchik ishlamagan yerlar sabab bo'ldi. Qabristonlikqa yaqin joydan quduq qazsak, yurtdoshlar qabul qilolmaydi. Ba'zi jamoniyatlik odamlar fursat parastlik qilishi mumkin. Biz maslahatlashdik. Burungi u quduqni tashlataylik. Qabristonlikdan yiroq, muvofiq bir o'rni tepinglar. Milliy urf-odatimizga cho'qim hurmat qilishimiz kerak. Bor qilamsan. O'lchash biznikilarni saqlayman. Sidiq, Jangduyjang. Sen qaytgandan keyin tezlikda quduq o'rni bekitgan. Saydin tag'am Nusratlarga mendan salom aytib qo'ygan. 2 kundan keyin biz cho'qim boramiz. Xo'sh bo'ldi. Sizlarni kutamiz. Xo'sh. Xo'shamsa. Xo'shamsa. Ayağını net kurtatma. 50 koy. Seni körpetim. Sebek ya. Sen olay. Altın tekrar. Mana. Bana. Oy can, oy qo'sug'im. Qo'sug'im tozim og'rib ketib bordi. Oy can, oy. Oy can. Ne bo'ldi? Qo'sug'im og'rib ketyapti-da. Qo'saqlar yana og'riyotamda. Oy can. Oy. Badallarimni tutib qo'yaymi? Oy. Pek og'riyotamda. Bu choyni ichib olsa, yaxshi bo'ladi. Oy. O'choqda bir pat sho'rni qizib qo'ydim. Ya Allah. Shuni akiray, qo'saqlarga issiq o'tkazib boqam deya. Öpke. Ma'qul. Öpke. Hozirla akiray. Oy. Ya Allah. Oy. Mana. Oy. Man akil. Oy, çapsam bol. Ma'qul. Oy can. Ya Allah. Oy. Öpke. Uy. Oy. Qo'saqlar yo'g'inab qoldimi yoki ishiqmi? Çapsan ısık ötkez. Ma'qul. Oy. Yoki Nusratdek. Mağnerva ağzını yum. Oy. Bana qara. Isık ötküzgenden faydası köp. Xeyleli yaxşı olub qaldın. Yo'qolan xiyolni qiladi ekansan. Yaqindan beri tomoqlar ozlab ketdi. Doktorga ko'rinishdim unmayla. Bu dorini bo'lsin ichib asla. İçmeymen. Nimaga yig'laysan? Men texi o'lmadim go. Bugun Nusratni doktorxonadan qaytirib akeldi. Doktor ularga vaqtni o'tkazib o'tibsizlar, oxirgi bosqichga kelib qopdi. Oxiratligini tayyor qilib qo'yinglar debdi. U texchi usiz kelib. Bu mumkin emas. Saidin uni ip ketgan chog'da u sop-sog'li tursa, doktorlar doim o'zi davolayolmagan kasalni oxirgi bosqich deb turib oladi.
Ben bununla işenmeymen. Özem verip görüp bakay. Bo'ldi, bormizlar. Ular sizning sabab qilishlariga endi qo'shilmaydi. Bağalır bilemi bika. Meni bağını koy. Bo'ldi, meni urmizlar. Yetib boramazlar. Assalomu alaykum. Voy, qanday keldingmi? Yaxshi turdingmi? İşte qanday bo'ldi? Qani olsa. Quduq qizishi hal bo'ldimi? Namuratlarni yurash pulni hal qilib olib keldingmi? Qo'lig'ing uzunjimi seni? Hammani hal qilib bo'ldim. Jang bilanmi, Vyoshuje bilanmi ko'rishdim. Quduq qazig'anlar kantimizga ahd keladigan bo'ldi. Andiki gap bizda qoldi. Obdan bo'pti. Biz saqlab qolgan to'q. Pul qani? O'ylab beqib pulni hozircha taqatmaylimki degan qarorga keldim. Bu taqatqidek jiq pulmi emaskan. Bu pulni ep qilib quduq qazish ishiga ishlataylimkin deydi. Sen chiqqandaq. Namuratlarni yo'lash puli maxsus pul. Ba'zilar dal shuningga qarashliq. Yo'tkab ishlatib olsak, uning oqibati. Buni bilaman. Musa, yurtdoshlar keldi. Mening xizmatimni qo'llab bergin. Bo'ladi, qo'llab beray. Çocuğum bakende. Qani, kiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Teksturlimi? Ukam, deganilqi qutqizish pulini taqtidi deganda shuningga kelgan toq. Shofkam, men bu o'g'limning sunnat to'yini qilmoqchi edim. Ozroq pul lozim bo'lib, shunga Bugun taqatmaydigan bo'ldik. Shundaq. Har qaysinglar uylaringizga qaytib, xabarimizni kutib turinglar. Qanday qilamiz? qanday qilib to'g'ani bir necha kun Bu pulni vaqtincha taqatmaydigan bo'ldik. Qachon beramiz? Uyinglar saqlab turinglar. Qanday qilamiz? Qadamnikilar. Bu ish tasib to'xtaydigan o'xshaydi. Bu azaldan buyoq kelib boqmaydi. Bugun nim bo'lib kelib qoldi ekan-da. Aysham Xoja. Meni izlaganmidingiz? Gapingiz ustidan. Mening qizim homildor emasdi. U oralda 13 yoshga kirgan. Buni bilaman. Qaytib keting. Sen darhol berib Nusratni yo'qlab kelgin. Uning ahvolini ig'ir deydi. Nima bo'pti? O doktorxonada yenib chiqibdimi? Menga nemishga baldiroq demaysan? Sidiq! Ha? Keldinglarmi? yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sizlarni aytib keldi degan-ku. Biz quduqning o'rnini bekitish uchun baldiroq yo'lga chiqdik. Sizlar meni saqlab turinglar. Ma'qul. Ma'qul. Amangur, yuring. Sultan sizni qechib ketdi degan-ku. Men cho'qim sizga quduq qazish atirtib berib oldim deb o'yladim. Buni so'ramay avval Nusratning kesilini deb bering. Nusratni doktorxonaga olib borgan deb. Doktorlar uni jigar kesib bo'pti. Qo'suq suv tushibdi dedi. Kesibdak egirdi. Tez bo'ling. Sidiq, qutqizish pulini qancha bersizlar? Az qoldi. Kamili qilibni tezroq taqasanglar bo'ladi. Ma'qul. Sidiq. Biz cho'pkan. Shu pul bilan qarab qolgan vaqtida beringlar. Homini berdigan pul bo'lgandan keyin bugun bermasanglar bo'lmamdi. Sidiq ukam, biz bu pullarga so'lyav yo'q, ximiy o'g'itlarni olamiz emas. Ukam, bir qishilinib qoldik. Tezroq beringlar, qo'shib qoldilar. Sizlar oldirmay turinglar, ha? Pulni hamini taqtimiz. Bo'lsin, bugun bergan bo'lsangiz ben yaxshi. Hozir mening jiddiy ishim bordi. Buni keyin berdim deyshayli, ha? Tez bo'ling. Amanga, tez bo'ling.
Nusret. Canım balam. Gözümü içip bana karıgına. Ben de kem akıl anamla bulmak cezalımsam çok kızım. Nusret. Canım kızım. Karsla, balı gözünü açtı. Ne? O rastlığı gözü içipti o. Kızım. Nusret. Canım balam. Canım kızım. Nusret. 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 Bu ben Nusret. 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 Sıdık seni köylü Kızım. Kızım. Nusret. Nusret. Ben sizni köylü kaldım. Senin balam. Nusret. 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 Senin balam. Ben Sıdık. Beni körü adamsın.
Meni ko'ryapsiz deydi. Biz ko'rilgan. Nusret. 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 Balam. Nusret. Kızım. Balam. Nusret. Kızım. Nusret. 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 Kızım. Nusret. Nusret. Ah Xudo! Men seni gunoh etgan bu qo'ydim. Meni mushundab jazolamsan. Qizimni mushundab qo'yib ketabsan. O'lguncha men o'lsam bo'lmabdi. Seni o'rniga o'lsam bo'lmabdi, jinim qizim. Sıdık, bo'ldi o'zingni besib olgin. Mehmandan bakma, Mehmandan bakma. O ne demiş ki doktorxonada yandırıp ekegandim ben. Neymiş ki? Neymiş ki? Kenetki onu kaydırıp hep geldim. Onu... Oğlum, takdir biten belge. Ölüm yetim degen Allah'ın ilgiliki iş. Bendilerinin bununla amali yok. Meynet kolunu tat. Onu musu bilmeden kıyri. Nime? Sen beni tulavatımsa? Doğru. Seni tulavatı ben. Ben seni tulavatı ben. Cemaat, gördünler mi? Onun beni tulavatını aldınlar mı? Bu tazımı hededen aşkallık. Yok al! Bu yerge nimet hep geldin. Öz vaxtıda Nusret gözüm düşüp, onun bilen toy kılmen degen misin? Nusret'le hamilleri bulup kum koyruk kentini bulgudu degen misin? Efsun okup, eri oynatkan mısın? Tek katmay bu yer kelip, iltifat köz tuvatkan mısın? Keşini toğurlap, bu yerden derhal yok al. Sen, derhal yok al. Sıdık, Hocam. Çapsana, siz yürü anla. Yürü anla. Sever kalın. Yürü burayı. Öyle.
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا فما تقدموا لأنفسكم من خير تجده عند الله خيرا وأعظم أجرا فاستغفر الله إن الله غفور رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا أرحم الراحمين Agar taqdir bir er kishiga dunyoda qayg'uning mubolig'ini bildirmasa, biz balki nimani qadrlash kerakligini umrvoyat bilmasligimiz mumkin. Nusrat, men sizni asrayolmadim. Siz endi yana bir qitim qabohatlik ish yuz berishdan oldin erishingiz kerak. Dadam obro'y uchun hamma yerda sulton bilan meni izlayotdi. Siz zodi to'y hidi olganmi yo'q? Yo'q. Hozir faqat siz menga yordam qila olasiz. Qo'yroq kentidan ketaylik, jahon kangri bizga boshliqqa chiqib qola. Gapimga javob bering. Gap qilaman. Nusratda sizning mijozingiz bo'lgan bo'lsa, qanday yaxshi bo'ladi. Bu yerdan cho'qim ketaylik. Sidiq, bundoq bo'qini chimdab o'tirgan joydan ketaylik. Ular ashkonni saqlab, o'z e'tiqodiga ishinib, kun o'tkazsin. Amangul. Yo shoji bilan Jangbijonlar to'g'ri deb ekan. Ichimlik suvni o'zgartib, yuqumli kasallikning oldini olish undaq oson ish emas ekan. Bu yerdan ketishqo albatta o'ng'ay. Lekin uydagi bovam, dadam, onamlar qanday qiladi? Sizning ota-ona, ini-singillarıngiz qanday qiladi? Bir umr Qumqo'yroq kentidan ayrilib boqmagan yurtdoshlar qanday qiladi? Xalaq. Aqida qolgan ideyani o'zgartirish, namratlikdan qutuldirishdan mutas. Qumqo'yroq kentini sultondek mutahamlaga, Samatxon xo'jamdek xurafiy mo'llalarga tashlab qo'yamdik. Amangul, siz qilib qiling. Chin ko'nglimdan qilib qiling da'vatman. Amangul, cho'qim qilib qiling. O'rgangan tibbiy bilimlaringizni yurtdoshlarga o'rgating. Ular ilm-fanning bizga yangi yashash yo'li berdiganligini, nodonlikning bizni texmo namratlikda qoldirdiganligini tushunib yetsin. Hey, vafosiz! Sen 30'a kirib qolgan turg'uliq uyga bir bunchalik bir narsa ko'tarib kirib vaqtingmi? Sen qaytib kelgandan beri yeli saran xotin un olib berman, yeli podshining qiziga dori olib berman deb yurding. Birdan eriq ko'layman, birdan quduq qazg'uvchilarga pul to'layman deb oilamizning dasmoyisini qo'rtib olding. Deb bersam, endi kelib mening beshimga dasmamoqchimisan? Sen texi yeliqi yerning ko'ydi bo'lib yuribsan. Dada, Isit, mening qanday qopma seningdek bir o'g'lim bo'lib qolgandi. Isit, dada, unda qilma. Bolang uyani papkalar jamoatimiz uchun qabristonlik qilish qoldirgan tursa, endi sening qo'lingda vayron bo'lib ketamda, mening seningdek o'g'lim yo'q. Dada,
Gapimni anglang. Ey, senin dağı ata babamızdan kalkan aşı yege gözün çıvatam da. Kenim dada. Vapasız. Gapimni anglab ber. Demek sen beni urmakçı mı? He? Ura! Ben sana da koyay, o yeğenin gibini işkilçilik ağıtım ama. Ben kum quyruq kentga kelib zodi qanchalik ish qila oldim. Har kuni quduq qaziman deb qatirdim. Biroq dadamni gap kirgizamadim. Hatto quduq qaziga o'rnim bekitamisam. Oğlum. Ondaq bolsa sen bu yerden ket. Bova. Men ketalamdimi? Men o'zimga nafratlanayapman. Men nega boralaydim? Nusret. Nusret. Sıdık. Kentimizgiler aslında quduq suyishchanim bu. Kelinglar. Nemish? Demamizlar. Quduq qazishqa eng muvofiq joy sizlarning yiliq yeringlar. Suv manbai mo'l, qatnashqim qulaylik. O ya hargiz bo'lmaydi. Yanala burunqi joyni bekitayli. Musa, ko'ngling kamsin. Ta hozirgacha odamgarchilikka daxl etib qolamikin deb o'ltasak, hech ishni vujudga chiqaramaymiz. Biroq vaqti kelganda bu gap oqmay qolarmikin? Buni bilaman. Amal yo'q. Qabristonlikning yenidan quduq qazsak, buningga puhralar unimidi. Hozir suv manbasi mo'l, qatnashga qulaylik eng yaxshi joy. Dal bizning oilaning hiliqi yer ekan. Senda baqa, endi qanday qilsak bo'lar? Jangda, ahdili keladigan tursa. Lekin kentkilarning hammasi u yerning buvangning dadasidan babkalar jamiyatiga yerli qilib miros qolganligini biladi. Rastımlı bo'lmaydi. Yanala koni joyni bir ish qilayli. Bo'lmaydi. Buning amalini o'zim qilay. Tezlaka, hocamni bir yerga apirib davolat bekaga o'xshamsa. Ha, shu qoqiysidagi usti baxshiga apirib o'qitib keldi. Hozir xili yaxshi. Hasan Pachaq tusha. Seydulla aka, o'rnatdingmi? Samatxon xo'jam, o'zlarimni xili yaxshi bo'lib qoldimi? Sizlar hiliqi boqishini qo'lini yenik da'vatatdinglar. Kesin bag'ozir ig'irlashib ketib bordi. Yani qishotning ta'mi qandaroq ekan? Ta'mi yaxshi ekan, lekin bir yutum ichibla ishkim kelmadi. Yo'lda katang to'lar. Lekin vaqanda o'ngishilib qoladi. Seydulla aka, o'tganda men satish qilib qo'ydim. To'yliqni qaytara olaman deb ashir yutibman. O'ylab baqa, to'y qilgan xotin uyga kirmay qochib ketsa, men yuzimni ko'tarib qandaqmi yurayman? Bo'ldi. Seydulla aka, hozir Amongulmi qaytib keldi-ku.
To'g'ri, Saydulla aka, sen bir qiz gap qilsang, men to'yliqni qayta opirib beraman. Saydulla aka, ko'shirib o'tirsan-ku. Nimali degan bilan men bu elchilarning biri hech bo'lmaganda mening o'zimni qilmamsa? Ha? Ey, sana yüz lazım bo'lgan bilan, bana yüz lazım emasmikan? Da'vatgan gapini. Xotinimni yomonlab ketdi. Amangulni topmasang, uyga hargiz bormayman deydi. Yuzi qilin. Hey, Sultan, azroq pul xajlab, yangamni akab qo'ysa qolmamdi, ha? To'g'ri deding. Azroq pul xajlab yangamizni qaytirib kelaylik. Arvamda bir tavuz var. Oturup tavuz yeyli. Azroq tavuz kesilib paydo bo'ladi. To'g'ri, men bu usab qo'ydi. Qani, kelana. Mana, qo'y. Mening qizimning qo'ypayli eski. Buni bilisizlar. U joylik qilib unumasmikin deyman. Buning ustiga yaqinda Nusratning ishi chiqqan tursa, bundaq paytda bu gapni yana tilga olsak, to'g'ri yaxshi bo'lmasmikin deyman. Qiz bola degan dadasining gapini anglish kerak. Unamasimi, chuntu. Undaqda abla bu sahamang bir ishni topilgandi. Men unutib qoldim. Berib kelay. Sen paçak. Aldırmaqlar ma arvan bilan apirib qo'ymayman. Bo'ldi. Mening bu uzun fikrim uningda yaxshi. Bundaq loyiqajalning ketgini yaxshi. Hey. Qanday qilsa? Bo'lmas pulimni qaytarib ber. Hammini qaytirib ketdingmi? Kallang joyidimi sening? Ep ketganlarim degan qizingga salgan to'yliq mal. Sana da'vat qilib, sen qarz berib turgan 5000 ko'y. Xudo. Farkında fazlayım. Sizinle fazlayım. Kesinlikle aldığını alayım. Hadi. Bir yazgın. Yani bir neçini yazın, ha? Kutuk kızış ertirkini kızdan karşıladı. Bağlap buldun mu? Bağlap buldum. Avaylap düş, ha? İşler oldu. Moşu kenette toğulup çoğun boğanlığını bugünkidek bunda kızın kekatını körüp bakmak ikenme. Şundak. Ben sana şunu da koyay. Nava diyene, yeliki yerimizden piliği çıtıkan bolsam, benim sınadek oğlum yok. Dada, bundak gepten kılmam. Ağzını şu! Dada, işkincitlik avcımım mı? Dada, sana başka yapı bilmedim ha? Ha? Musa aka, siz kırıp yakınla. Ne bakamak sen? Benim putumu yılkise koyman deme. Yurttaşlar. Mening babam Babkala köleni çaptırgan. Şunu biz bu xilvat joyda hayat kechirib keldik. Onun cesedi ta hozirgacha kanit to'qmishidiki ashu cho'llikda yotidi. U yani babam Babkala jamiyatiga yerlik bo'lsin deb miras qoldirgan. Sizlar bu ko'ldosini bir umr ishdinglar. Endi uni sizlar ko'zga ilmaydigan, ishmaydigan bo'lyapsizlar. Lekin sizlarmi Mushu cho'llikka hayot ato qilgan. Mushu cho'llikni bo'stonliq aylantirgan jamiyatimizga
yotadigan biror pojiyani qoldiringlar. Dada. Sizlar chatoq bermagan bo'lsanglar, o'g'lim Samatxon xo'jam bilan takallashib yurmagan bo'ladi. Boshqalarning masarasi qoladigan gaplarni mo texmi qilmagan bo'ladi. Agar mening o'g'lim bo'lgan bo'lsang, darhol berib Samatxon xo'jamdan apo so'ra. Savut. Ey Savut. Meningni qog'i cho'qib oldimi nima? Kim uchun? Ko'pchilik uchun. Buning nima xato yeri bor? Zodi kimlardan apo so'rash kerak? Apo so'raydigan ish bo'lsa, qum quyruq kantidagilar quduq kezish atritidan apo so'rashi lozim. Samatxon xo'jam Saydindan apo so'rashi lozim. Sendek oljib qolganda da o'z o'g'lidan apo so'rashi lozim. Gapimni tushunib o'tamsan? Ha? Obdan balam, sen boshqalarga yuz kelanmaydigan ish qilmasangli bo'ldi. Mayli mening buvam bo'lsin, mayli sening buvang bo'lsin. Faqat hayot chig'ida oz to'la yaxshi ish qilgan bo'lsa, olamdan o'tgandan keyin nadi yotsa o'xshash emasmi? Lekin dadangdek bir umr ahmoq bo'lib o'tma. Rahmat bova. Yaxshi ishla o'g'lim. Sidiq! Sidiq! Amangul. Sidiq! Samatxon xo'jam bilan Saidxon masjid oldida bir qattiq so'qishib qoldi. Birava qochib qoldi deb qo'rqib ketadimi? Bir qattiq urishib ketadi. Qo'y buni o'g'ri. Men sendan qonga qon olmayman. Saydin, meni qo'yib. Sen mening qizimning o'zishiga sababchi bo'lding. Saydin, bu Allohning sana bergan jazosi. Bunda qilma. Sen qizimga yo'q qilol Vietnamlarni choplading. Men seni hargizmi qo'shib qo'ymayman, o'g'ri. Meni nima qilmoqchisan, Saydin? Meni qo'yib. Saydin aka. Saydin, bilishing kerakki, qizing Nusrat sening gunohing uchun jazolandi. Sizlarning gunohinglar uchun jazolandi. Sizlar Allohning irodasiga xiloflik qildinglar. Qabristonlik yinidan quduq kovlab, ko'lga doğru tashlagan bu yanılı sizlar. Boshqalarning ayollarini ozdurib, o'yini buzganmisizlar? Nusratning kesili mana mushundoq kufrlikdan kelib chiqqan. Sen yine beni koyun. Mana bu Allah'ın asi bendelerine bergen jazosi. O yerimden de gülü var. Haydi baka. Özünüzü bismillah. Oldu kılınla. Yurttaşlar. Mana bu Nusrat doktorxonalik chog'da yozilgan diagnoz qog'ozi. Nusrat bu ko'lning suyini uzun vaqt ishkashga uning jigari zaxmlanib, qo'sig'i suv tushib, qo'sig'i yo'g'nab qolgan. Lekin sen Samatxon xo'jam Mo'shu kentning mo'tibir turib, pak bir qizni nobud qilding. Nusratning fojiasi, podachining qizining fojiasi, Oyshamxon oilasining fojiasi yetarli emasmi? Yana qanchalik odam o'lsa, ondan bu ko'lning suyini ichishga bo'lmaydiganligini sizlar tushunib yetasizlar. Hürmetli Samatxon xo'jam. Sen bunu bilmemsen ya ki qasddan xursandlik qilib otamsan.
Sen Sametxan hocamni mushunda haqorat etsan bo'lamdi. U adabsiz. Sen doim men yegan tuz, sizlar ichgan ko'lning suyidimi ko'p deb o'zingni cho'nchaqlab kelding. Kallangni silkib etib, obdaroq o'ynab boqqin. Sen kentimizga zodi qanchalik yaxshi chiqib berding. Sen Sametxan hocam sizga zodi nim bo'ldi? Nim bo'lding, hocam? Hocam, hech bo'lmaganda. Nim bo'lganda? Hocam nim bo'ldi? Sidiq. Uning mijazi yo'q. O'qib chugili bir necha kun bo'lib qoldi. Shundoq. Yarim oy burun qo'sig'i tuyuqsiz yo'g'inab ketdi. Bak qo'rqinchli. Xuddi Nusratnikiga o'xshash bo'lib qoldi. Yurtdoshlar, uni afu qilinglar. U Nusratga o'xshash kasalga giribtor bo'lib qoldi. U Allohning jazosiga uchirdi. Hocam. Canlıca, ya özgürüptü. Qum qo'yliq kentni o'zgaribdi. Hey, shundaqmi? To'g'ri. Ya o'zgaribdi. Yurtdoshlar. Bu ko'lning suyini endi ishkili bo'lmaydi. Samatxon hocamning qo'saq yo'g'inash kesiliga giribtor bo'lganligini o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Xurofiylik qilib, o'zimiz tugashtirmaylik. Rost. Xurofiylik qilib, o'zimizni tugashtirmaylik. Xalqlarning Sidiq to'g'ri aytdi. yaxshilash uchun mablag' ajratdi. Yani ben adam oldum mu? Ben mi adam oldum mu? Ben nemiş öz kızımla olamen. Nemiş öz kızımla geplerine işenmedim. Ben bu sonu meynetlikini bilip durup nemiş kızımla işendim. Bu zadi ne mümkün? Bu zadi ne mümkün? Hocam! Yumurta olan diyensin bu. Ben sana yapmış kaçandım o süre ağlamda. Sen bu suni zemzem suyu da atarsın bu. Zemzem suyu havadan ısırasın. Zemzem suyu havadan ısırasın. Zemzem suyu havadan Oğlum seni, ben bilmem kapımım. Seydi sana! Seydi sana! Seydi sana! Canlıcan! Seydi sana! Seydi sana! Nusret yaxşı öldü! Yaxşı görevli! Vay hocam! Vay hocam! Yapalım hocam! Ben bu kaza kılımız hocam! Yurtumuzu yavaştan geçen hocam! Ben kazanmadık hocam! Ben bu kaza kılımız hocam! Hocam! Vay hocam! Vay hocam! Yavaştan geçen hocam! Vay hocam! Ben bu kaza kılımız hocam! Vay hocam!
Sen bolandı cemaatın iştirsin. Bugün Kumkuyruk kentide quduq qizish boshlangan xo'shalliq bir kun. Yurtdoshlarning madad berganligiga ko'pdan ko'p rahmat. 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 Qasim bova, sizlar Kumkuyruk kentidagi hamma odamning hurmatiga sazovar peshqadam. Men Kumkuyruk kentidagilarning cho'nglarga hurmat qildiganligini obdan bilaman. Shunga sizlar bizga bir ikki og'iz gap qilib bergan bo'lsizlar. Qani, gap qilsizlar, ha? Men bugun intayin xushal. So'zlasam so'zlay. Bir necha kundan beri navramning gaplaridan menmi xilili tushunib qoldim. Mening dadam qo'ligan ko'l endi bo'lmay qoldi. Quduq qizishning zo'rligini ham bilib yetdim. Men bakmi baxtli ekanman. Bu ishni bizning babqa jamoatidagilar boshlamchi bo'lib ishlabdi. Sizlarni Alloh o'z panoyida saqlasin. Quduqni bururoq qizib, bururoq suv ishinglarga chin dilimdan tilakdoshman. Rahmat. Kumkuyruk kentimizning dastlabki 5 oiladan ko'payib, bugungi 300 oilasi bor. Bir kenetga aylanishi bu ulug' ish. Biz bir qancha avlod bu ko'lni eg'izdan tushamay keldik. Lekin hozir hukumatimiz 300 oilelik odamning texmi yaxshi turmush kechirishi, texmi yaxshi suvlarni ichishini o'ylabdi. Musa, qo'yni bu yoqqa epgan. Bu qo'yni nima qilamiz? Ish boshlash uchun qon qilamiz. Bu bizning o'ri bor. Jag'dijan, bu qo'shqa o'tganda qo'shqa to'qashtirish musobaqasida birinchilikda olganchi-mi? Rahmat. Bova, ben boğuzlay. Ya. Saydın! Saydın! Ocak kemidi. Saydın! Ben nerede? Biraz giler. Esselamu aleyküm Fatih Dama. Ve aleyküm esselam. Emdi bol dey bala. Biz azaplık əslimələrlə içidi yaşta olmaydı. Kel, qoyni öz qolun bilən boğuzlab qan. Həmmi bəxtsizligimiz şu qan bilən eqib çögüsün. Kumkuyruk kenti ronaq tapsın. Günləb yaşlısın. Bıçaqını al bana. Hadi, sen naka, gile. Öz kolonla boğuzla. Mahvol. Yok, böyle. Kasım Tağa, dua qıp bəslə. Amin. İşinlarning uңuş bo'lishig'a ulug' Alloh madad qilg'ay. Allohu akbar.
sizlar texmi yaxshi kunga ulaşdinglar. Cemaat, koynumu soyup oldu. Köşkü kazangımı tep oldu. Daydıganımı dep oldu. Hem de meşrefi başlasa kanda daysa. Başlansın. Saidin özünün hasretleri qo'ynidan dast turdi. Samatxon Xo'jam ilmiy davolashni rad qilib, oxiri olamdan o'tdi. Sidiq Qumqo'yiq kentidagi dehqonlarga boshlamchi bo'lib, ichimlik suv qurilishini tugatdi. Shuning bilan birga Janubiy Shinjongdagi ichimlik suvini yaxshilash, kasallikning oldini olish qurilishimi dastlabki qadamda muvaffaqiyatli tamomlandi. Bu Bakkaning ko'li bir parça yap yeşil qiyoqlikqa aylandi. Quduqning qezilishi bilan bu yerda bo'lib o'tgan ichinishlik hikoyalarmi asta unutilishga boshladi. Süp-süzük quduq suyi Qumqo'yiq kentidagilarga hayot baxsh etgan mana shunday kunlarda pok, go'zal, ma'sum Nusrat qizni qancha odam yod etadi onda, ha?